Media Press klubunun baş mavzusu Uzbekistan'da tadbirkorlik kodeksini qabul qilish masalasiga bağışlanadı. O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi tadbirkorlar ve ishbilarmonlar harakati hisoblanadi. Agar bugün tadbirkorlarga yani faoliyatini kafolatini belgilab beradigan yagona qonunchilikni yarata olsak, bu menimcha foydadan xoli bo'lmaydi. Endi hozir bizning maqsadimiz shu hujjatlarni tizimlashtirish. Men demak sirni ochib qo'yaman-da, loyiha tayyor deganda uzr so'rayman. Tadbirkor hozir qo'pol qilib aytadigan bo'lsak, ko'p mana shu qonun hujjatlarimizning murakkabligi uchun sarson bo'lib ketyapti. Yani bu avval qabul qilingan kodeks, lekin bunu biz zamonaviylashtirishimiz kerak. Maqsadimiz aynan tadbirkorlik kodeksida fuqarolik kodeksidan ajratish yoki fuqarolik kodeksini ham takomillashtirish aynan tadbirkorlik faoliyatimdan bog'liq bo'lgan qismini. Bitta kodeks turishi kerak tadbirkor to'g'risida. Tadbirkor pul olish uchun xohlasa ham u kredit shartnomasiga imzo qo'yish kerak, xohlamasa ham imzo qo'yish kerak-da. Qimmatligi bilan bog'liq bo'lgan muammolar bor, uni tushunamiz. Lekin qachongacha biz bu muammoni tushunib o'tirishimiz kerak? Bitta qonun 500 varoqlik chet el. Kichkinagina bir kitobcha chiqarib qo'ymaylik-da, hamma masalamizni kiritaylik. Yana asosiy taklifim biz shartnoma munosabatlarini takomillashtirishimiz. Bank shartnoma beryapti, aytganingizdek 90% bank manfaati ko'zlangan shartnoma. 100% bank manfaati. Juda to'g'ri. Mana aniqlashtirish uchun qaysi korxonalar hozir o'rganilish jarayonida yoki o'rganildi shunga o'xshagan holatlar qaysi korxonalarda, qaysi tarmoqlarda aniqlanyapti? Savolga javob bermay qo'ya qolay, chunki bizda alohida-alohida boshqarmalarimiz bor. Podadan oldin chay chiqarmay turaylik. 14 mingta me'yoriy hujjatni o'qib chiqishni o'zi menimcha yillar davomida bo'lsa kerak, menimcha Oliy sudning qarorini yana bir marta uni qaytadan menimcha ko'rib chiqilishi bu noto'g'ri. Qaysi kodeksligini aytmayman, qaysi vazirlikka tegishliligini ham aytmayman. Hozir ko'proq tadbirkorlarimiz o'zining faoliyatini kabinetida o'tirib bajarish kerak. Vaqti kelmadi, biz kechikdik. Rusha aytganda ish o'pchira bo'lish kerak edi bu kodeks. Bir marta yuborib, uni nomiga xo'ja ko'rsang yuborib, mana bo'ldi, muhokama qildik, taklifdan oldik, davay tasdiqlaymiz degan harakat qilmaslik kerak edi. Lekin mana bu umumiy gapdan qochish kerak. Hokimbolarimiz shunaqa ayrimlarning odati bor-da, sen yo'q, bu bu tur bilan emas, sen bu tur bilan shug'ullanasan, bu faoliyat turi bilan. Assalomu alaykum, hurmatli UZD Press klubi ishtirokchilari, hurmatli spikerlar, hurmatli ekspertlar. Bugun UZD Press klubini bosh mavzusi O'zbekistonda tadbirkorlik kodeksini qabul qilish masalasiga bag'ishlanadi. Bugungi bizning press klubimizni o'tkazishdan maqsad tadbirkorlik kodeksini qabul qilishning zaruratini muhokama qilishimiz kerak. Ya'ni bugungi kunda tadbirkorlik kodeksi kerakmi yoki kerak emasmi? Bunga vazirlik idoralarining munosabati qanday? Tadbirkorlarimizning munosabati qanday? Bu hozirgi kungacha tadbirkorlik kodeksini qabul qilinmaganligi natijasida, shu kungacha qabul qilinmaganligi natijasida biz qanday muammolarga duch keldik? Yoki bo'lmasa bizning qonunchiligimizda qanday muammolar bor yoki tadbirkorlarni nima masalalar qiynayapti? Mana shu masalalar bo'yicha bugun atroflicha muhokama qilamiz va tadbirkorlik kodeksini ishlab chiqishi, uni amalga kiritishi, konseptual tarzda kelishish masalasini bugun ko'rib chiqamiz. Bugungi press klubimizda 38dan ortiq vazirlik idoralarining vakillari, ya'ni ijro hokimiyati vakillari, bundan tashqari mahalliy kengash deputatlari, Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati va jamoatchilik, tadbirkorlar bugungi press klubimizda ishtirok etyapti. Bugungi press klubimiz ochiq oshkora va hamma muammolarni ochiqchasiga aytish va uni yechimini topishga qaratilgan masalalarni bugungi press klubimizda ko'rib chiqishimiz kerak. Endi men bugungi press klubimizdagi spikerlar bilan men tanishtirib o'taman. G'iyosov Sardorbek, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati, O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi fraksiyasi a'zosi. Adliya vazirligidan taklif qilganmiz Soliy Farrux aka, energetika vazirligidan Hakimov Muzaffar aka, monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasidan Mamatov Karim aka bugungi UZD press klubida ishtirok etishyaptilar. Bu masalalar bo'yicha nima uchun biz spikerlikka bu idoralarni vakillarini taklif qildik? Chunki bevosita tadbirkorlik faoliyati bilan bog'liq bo'lgan masalalar, tadbirkorlarning muammolari aynan shu idoralar tomonidan ko'proq tahlil qilinadi. Xohlaymizmi, xohlamaymizmi, tadbirkorlar ko'p holatda shu idoralarga murojaat qiladi yoki shu idoralarimiz
tadbirkorlarning muammolarini hal qilishga qaratilgan o'zini siyosatlarini amalga oshirish bilan shug'ullanib keladi. Endi tadbirkorlik kodeksini qabul qilish bo'yicha bu masala ancha bo'lgan ko'tarilganiga o'tgan yili prezidentimizning siyosiy partiya rahbarlari bilan bo'lib o'tgan uchrashuvida aynan UZDEPga aynan shu masala bo'yicha topshiriq berilgan. Ya'ni tadbirkorlar uchun qonunchilikni takomillashtirish va soddalashtirish, ularga tadbirkorlar uchun foydalanishiga qulay bo'lgan yagona qonunni yaratish masalasi oldimizga qo'yilgan. Shundan kelib chiqqan holatda bu masalani biz yana chuqur o'rgandik va saylovoldi dasturimizga ham aynan tadbirkorlik masalasi, tadbirkorlik kodeksini qabul qilish masalasini eng ustuvor vazifa sifatida kiritdik. Chunki O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati hisoblanadi. Bizni har bir harakatimiz bu tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlashga, ularga sharoit yaratishga va qonunchilikni tadbirkorlar manfaati uchun xizmat qiladigan yondashuv bilan ishlab chiqishga qaratishdan iborat bo'ladi. Hozir birinchi so'z navbatini Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati G'iyosov Sardorbekiga beraman. Sardorbek aka, mana siz ko'p yillar mana yoshlar bilan ishladingiz. Yoshlarning muammolarini o'rganish bo'yicha ko'p o'zingiz hududda faoliyat yuritdingiz. Endi birinchi sizdan sizni bir munosabatingizni bilmoqchimizki, yoshlarimizni ko'proq tadbirkorlikka boshlashiga to'siq bo'ladigan yoki ularni qiynayotgan omillar qaysi omillardan iborat va o'zi umuman tadbirkorlik kodeksini qabul qilish bugungi kunda zarurati qanday va qonun hujjatlarimizni haddan tashqari ko'pligi bu haqiqatdan tadbirkorlarga muammo tug'dirayotganligini hammamiz ko'rib turibmiz. Aynan shu masala bo'yicha munosabatingizni bildirsangiz. Avvalo assalomu alaykum, hurmatli press klub ishtirokchilari. Yuqorida to'g'ri fikr aytdingiz, ya'ni tadbirkorlikni rivojlantirish va ularga ko'maklashish uchun albatta mamlakatda, umuman jamiyatda shu sohani mezonini, tartibini belgilab beruvchi qonunlar ishlab chiqilgan bo'lishi va bu qonunlar albatta ularni faoliyatini, kafolatini belgilab bergan bo'lishi va albatta ularni ertangi kunga bo'lgan ishonchini oldindan ko'rsata ola bilishi kerak. Aynan shu masalada qisqa mana shu 4 yil oralig'ini hisobini oladigan bo'lsak, tahlil uchun juda ko'p tadbirkorlik faoliyati va bu bilan bog'liq bo'lgan qonun va qonunosti hujjatlar juda ham ko'p qabul qilindi va ularni faoliyatini qaysidir yo'nalishlarni tartibga solish bilan belgilab berildi. Aynan aytadigan bo'lsak, bu tadbirkorlik kodeksini qabul qilish zaruriyati bu bizni O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasini o'zini saylovoldi dasturida ham bor edi. Bu kodeks qabul qilish masalasi bu masalada aynan qonunchilik palatasining fraksiyasidagi shu 53 ta deputat mavjud bo'lsa, bu bo'yicha tayyor. Men nazarimda, men o'zimda kelib chiqib aytayapman. Chunki bu aynan bizni partiyamizni manfaatlariga va bizni partiyamizni elektoratga xizmat qilganligi uchun ham bizga kerak bu masala. Va aynan lekin bir qator muammolar bor bu kodeks qabul qilish bilan bog'liq bo'lgan. Misol uchun dastavval bu qonunchilikdagi barcha qonunlarni, ya'ni inventarizatsiya qilib chiqish kerak bu masalada. Chunki kodeks yaratyapmizmi? Bu kodeks shunday mukammal bo'lishi kerakki, bir-birini aynan shu kodeksdagi ichidagi mavjud tizimli sohalar bir-birini to'ldirib ketadigan va mantiqiy davomi bo'lishi kerakda. Qaysidir ma'noda bir-birini takrorlab qolmasligi kerak. Shuning uchun hammasini inventarizatsiya qilib, uni mukammal ishlab chiqish uchun. Va aynan shundan so'ng bu yagona bitta kodeksni yaratish zarur men nazarimda. Chunki biz agar bugun tadbirkorlarga, ya'ni ularni kafolati faoliyatini kafolatini belgilab beradigan yagona qonunchilikni yarata olsak, ya'ni kodeksni yarata olsak, bu menimcha foydadan xoli bo'lmaydi. Va aynan yana bir narsani to'g'ri qabul qilish kerak. Amaliyot bilan nazariya tengma-teng ketish kerak. Nazariya ham oldilab ketmasligi kerak yoki amaliyot ham oldinga chiqib ketib qolmasligi kerak. Shunday bir-birini quvib yurish kerak haligi bir xalqona tilida aytganda. Shunaqa bir amaliyot bor. Bu mana adliya mutaxassislarimiz ham o'tirishibdi. Chet eldagi qonunlar eksperiment uchun bir 2 yil, 3 yilga qabul qilib ko'rishadi.
qanday o'zini faoliyatini o'sha hayotda amaliyotda qanday ishlaydi? Samarasini. Agar shu narsa bo'ladigan bo'lsa, shu qonundagi kamchiliklar o'z yuziga kelib qoladi va shu keyingi o'sha eksperiment tugayishda qabul qilinadigan jarayon oralig'ida shu muammolarni yopib ketishadi. Mana shu jarayonda shu qonun keyin to'g'ridan-to'g'ri va haqiqiy ya'ni o'likmas deylik, o'lik bo'lmagan qonun yuzaga keladi va umuman olganda jamiyatda shu qonun o'zini aksini topadi va hayotda ishlab ketadi. Aynan shu masalada ham kodeksda qabul qilishdan oldin shu masalan bitta oddiy misol aytadigan bo'lsak, tadbirkorlik subyektlarini ro'yxatga olish bo'yicha 30 dan ortiq qonun va qonunosti hujjatlari bor. Ularni bitta tizimga solib olish kerak-da. Sohaviy qilib bitta tizimga solib olish kerak. Shu tizimda yagona bitta qonunchilik yuzaga keladi, bitta soha. Agar tadbirkor yoniga boradigan bo'lsangiz, u qonunda u deyilgan, bu qonunda bu deyilgan, qonunosti hujjatida bunaqa deyilgan, ba'zi hollarda bir-birini rad etadigan holatlar ham yuzaga kelib qolishi mumkin. Mana bu narsalarni inventarizatsiya qilmasdan oldin yoki hammasini ko'tarib chiqmasdan oldin bu masalaga yechimga to'xtalish sal qiyinchilik yuzaga keladi va bu masalada juda ham ko'p ishlash kerak. Eng katta menimcha kodeks menimcha shu ham bo'lsa kerak deb o'ylayman. Sababi oxirgi davrimizda, ya'ni davlatimizda siyosati ham aynan tadbirkorlikni rivojlantirish bilan bog'liq bo'lyapti va qabul qilinayotgan qonun qarorlarimiz hammasi o'sha tadbirkorlar manfaatlariga xizmat qilishga qaratilyapti meni nazarimda. Rahmat Sardor aka. Hozir bugungi bizani UZD press klubida hududlardan ham va Zoom orqali o'sha vazirlik idoralarini bugun markaziy studiyaga ko'p qismini taklif qilganmiz va Zoom dasturi orqali ham onlayn ishtirok etishyapti. Yana bizani press klubimiz davomida savollar bo'ladigan bo'lsa yoki qanaqadir murojaatlar bo'ladigan bo'lsa, bu vazirlik idoralariga ham bemalol murojaatni yo'llash mumkin. Endi men keyingi spikerimizga so'zni bermoqchiman. Farruh aka, mana adliya tizimi o'zi umuman qonunchilik nuqtai nazaridan o'zi tadbirkorlarning huquq va manfaatlarini kafolatlash, himoya qilish nuqtai nazaridan qanchalik darajada bizani qonunchiligimiz bu mustahkam ishlab chiqilgan va hozirgi kunda bu bir-birini takrorlaydigan qonun hujjatlarini borligi masalasi bor. Keyin yana bitta ko'rsatkich borki, qonun va qonun osti hujjatlar o'rtasidagi o'zaro nisbat qanday muvozanatda hozir? Masalan, qonunlar kam, qonun osti hujjatlar ko'pmi yoki bo'lmasa u qonun osti hujjatlari ko'p bo'ladigan bo'lsa, bu qonunlarni ishlashiga yoki qonunda ko'rsatilgan muammolarni, masalalarni yoki bo'lmasa qonunda ko'rsatilgan ustuvor vazifalarni bajarishga bu to'sqinlik qilmayaptimi? O'zi umuman bu Adliya vazirligi tomonidan aynan mana shu yo'nalish bo'yicha qanday ishlar amalga oshirilyapti? Chunki Adliya bu nima uchun biz Adliya vazirligini bugun spiker sifatida biz taklif qilganimizning sababi mana Davlat xizmatlari agentligi tashkil qilindi. Bu Davlat xizmatlari agentligi tashkil qilingandan keyin tadbirkorlarimizning ko'p muammolari hal bo'ldi. Ya'ni tadbirkorlarimizga o'sha yagona darcha tamoyili asosida tezkor xizmat ko'rsatish va o'sha tegishli idora bilan tadbirkor o'rtasidagi o'zaro munosabatni, o'zaro aloqani keskin yo'qotish bo'yicha, ya'ni bu korrupsiyani qisqartirishga qaratilgan bir siyosat hisoblanadi. Bu borada juda ham yuqori ishlar qilinyapti. Endi mana o'tgan yili doing business yo'nalishi bo'yicha nima ko'p nimalar bo'lganda, ko'rsatuvlarimiz bo'lganda, o'zi umuman muhokamalar bo'lgan paytda 8-o'ringa chiqdik tadbirkorlik subyektlarini biz ro'yxatdan o'tkazish masalasida. Ya'ni tadbirkorlik subyekti yangi shakllanish uchun ro'yxatdan o'tishi uchun u juda ham qisqa vaqt davomida unga guvohnoma va o'sha hujjatlar taqdim qilinish tizimi yo'lga qo'yildi-da. Shu uchun mana tadbirkorlarga juda ham katta imkoniyatlarni yaratish bo'yicha Adliya vazirligi ishlayapti, bu ishi ko'rinyapti, shuni e'tirof etish nuqtai nazaridan aytaman. Shu uchun yana bu borada biz nima ishlar qilishimiz kerak? Huquqshunoslar, ya'ni adliya tizimi bunga qanaqa qaraydi? Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli press klub ishtirokchilari. Mana hammamiz ana xabarimiz bor. 2018-yilda prezidentimizni 5505 sonli norma ijodkorligi faoliyatini takomillashtirish konsepsiyasi qabul qilindi. Endi mazkur konsepsiyani eng asosiy yo'nalishlardan biri o'sha
to'g'ridan to'g'ri amal qiluvchi qonunlarni qabul qilish, o'sha normativ huquqiy hujjatlarni kodifikatsiyalashtirish, tizimlashtirish, o'sha bir sohadagi munosabatlarni tartibga soluvchi hujjatlarni birlashtirish o'sha konsepsiyani asosiy yo'nalishlardan biri etib belgilandi. Mana bu konsepsiya doirasida hozirgi kunda o'sha hujjatlarni tizimlashtirish, kodifikatsiyalash bo'yicha tegishli ishlar amalga oshirilmoqda. Mana misol tariqasida aytish mumkin. Mana joriy yil yanvar oyida birgina o'sha davlat boji to'g'risidagi qonun qabul qilindi. Bu qonunni qabul qilinishi munosabati bilan 50 dan ortiq o'sha qonun osti hujjatlari bilan tartibga solingan munosabatlar, ya'ni o'sha bitta qonun bilan o'sha kodifikatsiyalashtirib, tizimlashtirib, bitta qonun bilan tartibga solindi. O'shaning uchun mana tadbirkorlik sohasida ham mana so'nggi yillarda juda ko'p hujjatlar qabul qilindi, o'sha qonun osti hujjatlar. O'shaning uchun o'sha bu sohadagi munosabatlarni o'sha tizimlashtirish uchun ham o'sha Adliya vazirligi tadbirkorlik kodeksini ishlab chiqishi to'liq qo'llab-quvvatlaydi. Bu jarayon o'zi adashmasam 2015-yildan beri bu masala ko'tarilyapti. O'sha vazirlik idoralar tomonidan bu ishlar amalga oshirildi, o'sha hujjatlar inventarizatsiya qilinadi, lekin baribir oxiriga yetkazilmadi. Mana prezidentimizning hujjati bilan mana ushbu kodeksni ishlab chiqish bo'yicha topshiriq yuklatildi. O'shanga mana bu sohada mana muammolarga aniq qiladigan bo'lsak, ligota masalasi, mana tadbirkorlarga o'sha turli qonun osti hujjatlar bilan o'sha bojxona, soliq imtiyozlari berilgan. Mana bizga ham ko'p murojaatlar kelib tushadi. O'sha imtiyozlarni qanaqa qo'llash bo'yicha. O'shaning uchun o'ylaymanki, o'sha tadbirkorlik kodeksini ishlab chiqilishimiz bilan o'sha tadbirkorlarni ham o'sha huquqiy himoya qilish, ularga shart-sharoitlar yaratishda o'sha katta ahamiyatga ega deb hisoblayman. Rahmat, Farruh aka. Endi yana bitta savolim bor mani. Bu hozirgi kunda tadbirkorlarning faoliyatini tartibga soladigan qonun va qonun osti hujjatlari Adliya vazirligi tomonidan o'zi bir tahlil qilib chiqilganmi? Bu bo'yicha qanaqadir ko'rsatkichlarimiz bormi? Masalan, shuncha qonun, shuncha qonun osti hujjatlari bu tadbirkorlik faoliyatiga bevosita ta'sir ko'rsatadi yoki tadbirkor o'zining faoliyatini amalga oshirish davomida shuncha qonun va qonun osti hujjatlari bilan ro'para keladi degan mazmunda bir qanaqadir tahlillar o'tkazilganmi yoki bu borada qanaqadir murakkabliklar bormi yoki? Endi bu borada mana bizda 2017-yilda iminda mana shu mazkur masala ko'tarildi, ya'ni o'sha tadbirkorlik faoliyati, tadbirkorlik sohasida qonun hujjatlarini o'sha haddan qonun osti hujjatlarini haddan ko'pligi sababli vazirlik tomonidan inventarizatsiya qilindi. Ushbu sohadagi normativ hujjatlar inventarizatsiya qildi. Bunda ziddiyatlar ham bor, tushunmovchiliklar bor. O'shaning uchun menimcha kodeksni ishlab chiqishi qo'llab-quvvatlaydi Adliya vazirligi. Rahmat Farruh aka. Endi hozir juda bir chiroyli masala, bir yaxshi masalani siz ko'tardingiz. O'sha bu tadbirkorlik kodeksini ishlab chiqish borasidagi ishlar bu 2015-yildan boshlandi. Bu 2017-yilda yana bu masala yangilandi. Mana 2020-yilda turibmiz. 2020-yilda yana ko'tardik bu masalani. Bu ham hozir qolib ketmaslik kerak. Bu tadbirkorlik kodeksini mana o'zi bizda gap bor-ku, haq 3gacha degan. 3 marta ko'tarildimi? Demak, 3-uchinchisida biz buni oxirigacha davom ettirishimiz kerak. Chunki o'tgan safardagi bu tadbirkorlik kodeksini qabul qilish bilan bog'liq bo'lgan masalalarda hech qanaqangi bir anu prinsipial tarzdagi e'tirozlar yoki bo'lmasa bunga qarama-qarshilik holatlari bo'lmagan, lekin haqiqatda aytib o'tganingizdek, boyagi qonunchiligimizdagi ziddiyatlar, o'zaro normalarni bir-biriga mos kelmasligi, takrorlovchi normalar yoki murakkablashtiruvchi normalarni mavjudligi afsuski bu kodeksni ishlab chiqishda o'sha vaqt nuqtai nazaridan, o'sha jismoniy mehnat nuqtai nazaridan bu ko'p muammolarni, murakkabliklarni yuzaga keltirganligi uchun bu masalalar
shu paytgacha yetib keldi. Endi men bu savolni berganim nima uchun? Chunki hammaga qiziqdi. Biz saylovoldi dasturlarimizni ishlab chiqayotgan paytimizda o'zimman tahlil qilganimizda 14 mingdan oshiq qonun va qonunosti hujjatlari bu tadbirkorlik faoliyatiga bevosita bog'liq yoki bo'lmasa tadbirkor o'z faoliyatini amalga oshirishda aynan shu hujjatlar bilan u ro'para kelishi mumkinligi bu aniqlangan. Endi hozir bizning maqsadimiz shu hujjatlarni tizimlashtirish, boyaga yetib o'tganingizdek va bu hujjatlarni yagona hujjatga keltirish orqali tadbirkorga foydalanish uchun qulay bo'lgan va tadbirkorni manfaati uchun xizmat qiladigan, uni qonuniy kafolatlarini ta'minlaydigan va rivojlanishini asosiy maqsad qilgan yagona kodeks ishlab chiqish masalasi ustuvor vazifa sifatida turibdi. Hozir bugungi press klubimizda partiyamizdagi juda bizning ustozimiz Nasimjon aka ishtirok etyaptilar. Nasimjon aka, marhamat, bu tadbirkorlik kodeksi bo'yicha siz o'zingiz ko'p shug'ullangansiz. Marhamat, minbarga chiqib ko'p shug'ullangansiz. Bu borada o'zingizning fikrlaringiz qanaqa? Bu o'sha tarix endi biz ko'p muddat bo'lmadi bu borada ishlaganimizga. Lekin siz bu yo'nalishda o'sha Oliy Majlis Qonunchilik palatasidagi faoliyatingizda ham va partiyadagi faoliyatingizda ham ko'p duch kelgansiz, ko'p bu masala bilan chuqur shug'ullangansiz. Shu nuqtai nazardan aynan bu masalani hozirgi kundagi dolzarbligi masalasi bo'yicha bir fikrlaringizni bildirsangiz. Rahmat. Assalomu alaykum. Haqiqatan ham yuqorida mana ikkita spikerimiz juda to'g'ri fikr bildirishdi, qo'llab-quvvatlayman. Boshlandi. Sizni o'zingiz mavzuga chuqur kirishdingiz. Rahmat. 2015-yilda mana keyingi hali chaqiruv deputatlarimiz ish boshlaganda haqiqatan ham o'sha 5 yil oldingi saylovoldi dasturimizda ko'tarilgan masala sifatida bu aynan shu partiyamizni tashabbusida endi bu. Adliya vazirligiga ham biz o'zimiz birgalikda mana Farruxjon hozir aytganlaridek tashabbus bilan xat kiritganmiz. O'shanda inventarizatsiya qilishni eslasangiz agar 15-da, keyin 17-da, 17-yilda biz kiritdik, ekspertlar guruhlarimizni tuzib, buni ichida shu guruhimizda yetuk olimlar, mana fuqarolik kodeksi bo'yicha ishlayotgan olimlarimiz bor edilar. Va protsessual jarayonlar bilan bog'lanayotgan shunda fikrlar bildirilgan. Albatta bugun endi buni yana ham oydinlashtirish, aniqlashtirish talab etilyapti. Tadbirkorlik kodeksi bugun o'sha eng katta endi kodekslarimiz ichida nima asos sifatida biz fuqarolik kodeksini hisoblaymiz-da, endi fuqarolik kodeksi jarayonlarini bog'lab fuqarolik kodeksiga endi yonma-yon turadigan bu bitta bu fuqarolik nimalari bilan shug'ul bo'ladigan bo'lsa fuqarolik kodeksi shuni ichida hatto iqtisodiy faoliyat bilan bog'liq normalar ham bor. Shuni olib aynan tadbirkorlik kodeksida mujassamlashtirish va buni yaxlit eng katta hozir aytganlaringizdek bir tizimni yo'nalishini tartibga soladigan hujjat qilish maqsad qilingan edi. Bu borada o'sha tadqiqotchi olimlarimiz mana ilmiy tadqiqotlar olib borishdi, doktorlik himoyalari ham qilishdi. Mana aynan bahs-munozaralar bo'ldi, ikki xil yondashuvlar bo'ldi. Sof yuridik nima deydi? Nazariya tarafdorlari shu fuqarolik kodeksida aynan mavjud bo'lgan normalarni shartmikan tadbirkorlik kodeksini yaratish degan fikrlar ham bo'lgan edi. Lekin bizni tadbirkorlik kodeksi g'oyamizni tarafdorlari mani nazarimda mana o'tgan davr mobaynida ko'rib turibmizki ko'pchilikni tashkil qilyapti. Bugungi kunda mana o'zlari ham mana Adliya vazirligining nomidan deyapsizlar. Manimcha o'sha bu kodeksga bo'lgan zarurat kun sayin oshib boryapti va buni endi bugun aynan nima deydi vaqti yetib keldi-yo deymanda. O'sha to'g'ri hozir ko'tarayotganlaringiz, bugungi muloqotga kiritilayotganlaringiz kodeksni loyihasi tayyor, to'g'rimi? Partiya tomonidan ishlangan. Nasimjon aka, mana shu masala bo'yicha hozir to'xtalmay turdim. Sababi nima uchun? Chunki bu kodeks loyihasi tayyor. Buni biz hali ichinga berganimiz yo'q.
bu strukturası o zaman zarurligi bu işe barcha materyaller tayyor. Endi bugünkü bizani press klubimizdan ko'zlangan maqsad nimada? Hozir baribir maslahatlashgan holda agar bu bir ishni boshlaydigan bo'lsak, maslahatli to'y tarqamas deydik-ku, shunga o'xshagan mazmunda biz avval maslahatlashdik. Birinchi ijro hokimiyatining vakillari bilan, parlament vakillari bilan, jamoatchilik bilan, mahalliy kengash deputatlarimiz bilan, o'zi bevosita tadbirkorlar bilan yana bir bor maslahatlashdik-da, ularni hozirgi kundagi bo'lgan masalalarni, chunki zamon rivojlanyapti va muammolar, yangi-yangi muammolar, yangi-yangi masalalar, yangi-yangi turdagi yo'nalishlar shakllanyapti. Shu nuqtai nazardan hozir biz yanada bu hujjatimizni mukammallashtirish uchun, bu qonunni yanada takomillashtirish nuqtai nazardan bugun biz press-klub davomida bu press-klubdan oldingi tayyorgarlik ko'rishimiz jarayonida boshqa vazirlik idoralariga, uzunman jamoatchilikka bu borada qilgan ishlarimizni hali biz e'lon qilmadik. Biz buni o'sha qilingan ishlarni asos qilib turib buni yana qaytadan boshlash maqsadida biz hozir taqdim qilganimiz yo'q. Man demak sirni ochib qo'yayman-da, loyiha tayyor deganda uzr so'rayman. Bularni variant, bularni takliflarini olishlikni ko'zlagan bo'lsangiz, u ham to'g'ri tushunadilar deb o'ylayman. Har bir vazirlik, idora, mana Adliya vazirligi o'zlarini bir muqobil variantdaymi yo takliflarini berishligini albatta so'raymiz. Mana hozir ishtirok etayotgan vazirlik idoralar shu sohaga bevosita daxldor bo'lgan, baribir shu iqtisodiy kompleks deymiz-ku, shu kompleksni barcha tarmoqlari albatta bosh qo'shishlari, albatta o'zlarining fikrlarini bildirishlari so'raladi. Sizlarning fikrlaringiz, takliflaringiz biz uchun juda kerakli. Biz birgalikda mana o'sha loyihada shuni aks ettirishlikni va men o'ylayman, juda yaxshi tashabbus. Bugun aynan shu masalani mana press klub muhokamasiga qo'yganingiz, xudo xolasa tez orada buni to'ldirib, qayta ishlab, fikrlarini olib, hamma vazirlik idoralarini muhokamaga kiritib yuborsak agar juda o'rinli bo'ladi deb o'ylayman. Rahmat Nasimjon aka. Hurmatli UZD press klubi ishtirokchilari, endi sal oddiyroq gaplashishga o'tsak ham bo'ladi, chunki biz qonunchilik nuqtai nazardan marhamat qonunchilik nuqtai nazardan o'zimman bu kodeksi zarurati yuzasidan hozir fikrlarni eshitdik. Endi sal oddiyroq biz yondashuvga o'tishimiz kerak bo'ladi. Bizni qabul qiladigan barcha qonunlarimiz bu tadbirkorni faoliyatini nazorat qilishga emas, tadbirkorlik faoliyatini qanaqadir davlat tomonidan tartibga solishga emas, balki tadbirkorlarni faoliyatini qo'llab-quvvatlashga, ularni rivojlantirishga xizmat qilish kerak. Nima uchun? Mana pandemiya davrida ko'rdik. Tadbirkorlarimiz ko'p, mana shu saxovat va ko'mak umumxalq harakati doirasida ko'plab qiynalgan oilalarga, ko'plab o'sha ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan aholimizni o'sha holidan xabar olishdi, ularga ko'maklashdi, ularga yordam berishdi. Juda ham katta o'zini tashabbusini ko'rsatdi. Buni tan olishimiz kerak. Endi biz tadbirkorga shunaqa ko'z bilan qarashimiz kerakki, tadbirkor bu davlatning yordamchisi, ya'ni davlatni u ishini, davlatning o'zini funksiyalarini amalga oshirishda yonida suyanchiq degan bir nimada yondashuv bilan biz qarashimiz kerak. Tadbirkorning faoliyatini nazorat qilib, uni yanada faoliyatini murakkablashtirishimiz hozirgi zamonda, hozirgi siyosatimizda bu juda ham murakkab. Chunki mana ko'rib turibmiz, ko'p bu nimada ko'plab migrantlarni biz chet elda vaqtinchalik mehnat faoliyatini amalga oshirish, ishsizlik darajasini ko'rsatkichlari albatta bu hozirgi kunda ish o'rinlari yaratishi zaruratini yuzaga keltirmoqda va masalan byudjetimizdagi holat masalasi, masalan oylik ish haqi bilan bog'liq bo'lgan, infratuzilmani rivojlantirish bilan bog'liq bo'lgan masalalardagi muammolarimizni tezkorlik bilan hal qilish uchun biz o'sha tadbirkorlarimizni ko'paytirishga qaratilgan siyosat yurg'izishimiz kerak. Shu uchun hozir men tadbirkorlarning muammolaridan aytmoqchimanki, tadbirkorni ro'yxatdan o'tkazish u yarim soatda bo'lishi mumkin. Asosiy muammo keyin boshlanadi.
U demak o'sha yer olish bilan bog'liq bo'lgan jarayonda, qurilishga ruxsat olish bilan bog'liq bo'lgan jarayonlar va xomashyo sotib olish bilan, mahsulotni realizatsiya qilish bilan, soliq to'lash jarayonida va boshqa jarayonlarda ko'plab muammoga duch keladi. Buni hammamiz ko'rib turibmiz. Tadbirkor hozir qo'pol qilib aytadigan bo'lsak, ko'p mana shu qonun hujjatlarimizning murakkabligi uchun sarson bo'lib ketyapti. Tadbirkorlarimiz o'zini ijodkorlik qobiliyatini, o'zini tadbirkorlik qobiliyatini ish o'rni yaratishga va yangi mahsulot ishlab chiqarishga emas, tan olishimiz kerak. U hujjat qilishga, hujjatni ketidan yugurishga sarflayapti. Vaqti uval ketyapti. Agar tadbirkor xuddi shu vaqtini ish o'rni yaratishga yoki bo'lmasa yangi g'oyalarni yaratishga agar sarflaydigan bo'lsa, shuncha ko'p ish o'rni yaratiladi, shuncha ko'p mahsulot ishlab chiqariladi, bozorlarimizda narx-navo arzon bo'ladi va ish o'rinlari yaratilib, aholimizning turmush darajasi yaxshilanadi. Buni baribir ochiqchasiga aytish kerak. Bu bor haqiqat, bu hech qanaqasiga biz bundan ko'z yumolmaymiz. Lekin tadbirkorlarimiz haqiqatda hozirgi kunda qiynalyapti. Endi keyingi masala, bu tadbirkorlarni bu korrupsiya bilan bog'liq bo'lgan jarayonlari ham bor. Ya'ni o'sha har bir vazirlik idora, mana vazirlik idorasi vakillari onlayn ham ishtirok etishyapti, markaziy studiyamizda ham bor. Qonunosti hujjatlarini vazirlik manfaatlari nuqtai nazaridan, chunki bizning tahlillarimizda shunaqangi ma'lumotlar borki, u vazirlik idoralar mana to'g'ri tushunasizlar degan umiddaman, chunki biz tadbirkorlarni tarafdori nuqtai nazardan fikr yuritayapman. Chunki sizlar ham shu munosabatda bo'lsangiz kerak menimcha. Bu ko'p qonun osti hujjatlari tadbirkorlarni faoliyatini yanada murakkablashtirishga xizmat qiladigan joylar bor. Qonunda bitta norma bor, qonundagi norma yoki bo'lmasa tartibga solish mexanizmi bor va u mexanizmni amalga oshiruvchi havolaki norma orqali uni amalga oshiruvchi qonun osti hujjat ishlab chiqilgan paytda o'sha yanada murakkablashtiriladi. Bu narsa kerak emas. Boya men Farruh akaga bekorga savol bermadim. Qonun osti hujjatlarimiz bilan qonunlarimizning o'rtasidagi o'zaro nisbat degan masalada. Qonunni amalga oshirishdagi shu o'tgan davrda qabul qilingan qonunlardagi havolaki normalarni ko'pligi va to'g'ridan-to'g'ri ishlaydigan qonunlarni hozirgi kunda baribir mavjudligi tadbirkorlarimizning qiyinchiliklarini yuzaga keltiryapti. Endi men hozir aynan shu masala bo'yicha shunaqangi muammolarga duch kelayotganimiz umuman tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanayotgan bugun tadbirkorlarimiz taklif qilganmiz. U tadbirkorlarimizga so'z navbatini bersaydi va tadbirkorlarni o'zining muammolari to'g'risida biz eshitadigan bo'lsak, shundan kelib chiqib turib, keyin mana vazirlik idoralar vakillariga so'z berib, press klubimiz davom ettirsak. Bahodir aka, marhamat. BMB Trade Group kompaniyasining bosh direktori maslahatchisi Bahodir Komilov ismim. Assalomu alaykum barcha press klub ishtirokchilariga. Alohida minnatdorchilik bildirmoqchiman. Mana Baxtiyor aka juda qiziqarli dolzarb muammolarni o'zida press klubi maydonchasiga olib chiqyapsiz. Haqiqatan ham hozirgi vaqtda tadbirkorlik kodeksini qabul qilish vaqti yetib keldi. Mana hozir spikerlarimiz juda ham to'g'ri fikrlarini aytishdi. Mana Adliya vazirligining qonunchilik palatasidan e'tirof etishdiki, qonunlar hammasi tizimlashtirilishi kerak, muvofiqlashtirilishi kerak, yengillashtirilishi kerak. Jahon tajribasidan kelib chiqadigan bo'lsak, Yevropa davlatlarida bitta soha bo'yicha yangi qonun qabul qilinayotganida, undan avval qabul qilinayotgan ikkitasi bekor bo'lish degan shunaqa amaliyotlar ham qo'llaniladi va bu byurokratizatsiya va yengilni oldini olish, qonunchilik bosimini yengillashtirish va shu demak munosabatlarni yengillashtirishga qaratiladi. Ma'lumki, davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyevning tadbirkorlik rivojlantirish va tadbirkorlik subyektlarini qo'llab-quvvatlashga doir qator farmon va qarorlari e'lon qilingan. Mazkur dolzarb masala yuzasidan o'nlab videoselektor yig'ilishlarini kuzatib turamiz. Ularning asosiy mazmun mohiyatiga keladigan bo'lsak, ular pandemiyaning davlatimiz iqtisodiy va ijtimoiy hayotiga salbiy ta'sirini pasaytirish, aholining ishsiz qatlamini band qilish, ularga saxovat va ko'mak ko'rsatish va yangi ish o'rinlarini yaratishdan iboratdir. Ko'rinib turibdiki, prezidentimiz zamonimiz qahramon sifatida e'tirof etgan tadbirkorlarimiz tadbirkorlarimizga yuksak ishonch bildirilyapti. Ular oldida murakkab vazifalar qo'yilyapti. Xorijiy investitsiyalarni jalb qilish, zamonaviy uskuna va ilg'or texnologiyalarni olib kirish, qishloq xo'jaligi mahsulotlarini sanoat uslubida qayta ishlash, eksportga chiqarish. Bu borada salohiyatli tadbirkorlarimiz astoydil harakat qilishmoqda.
Albatta vaziyatni xolis yoritish va bu uchun muammoni atroflicha va har tomonlama o'rganish juda ham zarur. Mana bugun juda ham ko'p aytilyapti, tadbirkorlikni erkinligini ta'minlash, mulkdorning huquqlarini himoya qilish degan dolzarb muammolar chiqarilyapti. Mana men bitta kompaniya misolida bir keltirmoqchiman, qanaqa muammolarga duch kelish mumkin tadbirkorlarimiz. Misol uchun bizning kompaniyamiz investitsiyaviy konsalting xizmatlari bilan va faoliyat bilan shug'ullanib keladi. Bir necha bor yirik loyihalarda, demak, xorijdan to'g'ri-to'g'ri investitsiyalarni jalb qilib bu yerda ishlab chiqarish demak korxonalarni vujudga kelishiga sababchi bo'lgan va bu borada mamlakatimizda ham xorijda ham yetarlicha yoritib kelingan faoliyat. 2018 yil 21 dekabrdagi Toshkent shahar hokimligi qarori asosida bizning kompaniyamizga Yakkasaroy tumani hududidan o'tuvchi kichik halqa yo'li bo'yida zamonaviy ofis qurish uchun 0,2 gektar yer maydoni ajratilgan edi. Biroq kompaniyamizga ajratib berilgan mazkur hudud Ust temir yo'lovchi aksionerlik jamiyati tomonidan noqonuniy ravishda 3 metrli panjara bilan o'rab olinib, bir qismi esa avtoturargoh sifatida foydalanib kelindi. 2019 yilning boshidan kompaniyamiz tomonidan ushbu tashkilotga, hattoki O'zbekiston temir yo'l aksionerlik jamiyatiga ham bir necha bor murojaatlarimiz yuborildi va holanki birortasi ko'rib chiqilmadi. Mazkur holat yuzasidan biz 2019 yil iyun oyida biznes ombudsmanga ham murojaatimizni yo'lladik va 17 iyun kuni 2019 yilda qabul qilingan xulosasi, demak, tadbirkorlik subyektining buzilgan huquqlari va qonuniy manfaatlarini tiklash yuzasidan xulosa tegishli tartibda O'zbekiston temir yo'llari aksionerlik jamiyati tomoniga yuborilgan va holanki bunga ham hech qanday munosabat bildirilmadi. Kompaniya ajratib berilgan yer maydoni uchun o'tgan davr mobaynida to'liq soliqlarni to'lagan bo'lsa-da, qarab 2 yilga yaqin davr mobaynida yerdan foydalana olmayapti. Qurilish ishlari to'xtab qolgan. Investorlarimiz ishonchi ham so'nib boryapti. Chunki kompaniya faoliyatiga turli uslubda to'sqinlik qilinayotganini ular ham kuzatib turishibdi. Shuni ta'kidlash lozimki, O'zbek temir yo'lovchi aksionerlik jamiyati Toshkent shahar hokimiyati qarorini bekor qilish uchun barcha sud instansiyalariga da'vo arizalarini murojaat qilgan va joriy yilning iyun oyida Oliy sud qarori bu vaziyatga o'zini xulosasini berib nuqta qo'ydi. Shu asos bilan Toshkent shahar hokimi qarorining ijrosi amalga qaratilib, O'zbek temir yo'lovchi aksionerlik jamiyati tomonidan noqonuniy ravishda o'rnatilgan temir panjaralar kesib tashlandi. Biror hamma mashmasha shundan keyin boshlanib ketdi. 16 sentyabr kuni ijro ishlari amalga oshirilayotgan bir vaqtda Ust temir yo'lovchi aksionerlik jamiyati yuristi tomonidan murojaati asosida voqea joyiga ekologik partiya vakillari yetib keldi. Ekobloger va ayrim ommaviy axborot vositalari vakillari yetib kelishdi va kesilmagan daraxtlar mavzusida shov-shuvli axborot kampaniyasini boshlab yubordilar. E'tibor bering, tadbirkor barcha qonuniy talablarni bajargan holda o'z mulkdorlik huquqlarini tikladi. Daraxtlarga hech kim teginmagan ham. Bundan tashqari, ofis joyi qurilishga rejalashtirilmoqda. Bu daraxtlar ustimiluvchi aksionerlik jamiyati balansida bo'lgan sababli ushbu tashkilotga murojaatni hali yuborishga ham ulgurmaganmiz. Demak, daraxtlarga hech kim teginmayapti ham. Bunga qaramasdan joriy yilni 17 sentyabr kuni UzA agentligi saytida hokim qarori yana daraxtlar kesiladi degan mavzusida bu vaziyatga, demak, bir tomonlama noxolis bir munosabat bildirildi. Ertasi va undan keyingi kunlarda voqea joyiga Toshkent telekanali, O'zbekiston 24 telekanali muxbirlari tomonidan ham vaziyat yetarlicha o'rganilmasdan o'zgacha ta'riflanib, yana tadbirkorning harakatlarini to'xtatishga urinishlar davom etmoqda. Ularning shovvozlar Oliy sud qarorini ham chiqartirib oldi degan asossiz xulosasiga nima deyish mumkin? Jamoatchilik fikrida tadbirkorning O'zbekiston temir yo'lchi aksionerlik jamiyati tomonidan qanchalik sarson bo'lgani yetmagandek, kompaniyani go'yoki daraxtlarni kesuvchi obrazini yaratishga urinishlar davom etmoqda. Ochig'ini aytadigan bo'lsak, sariq pressa tomonidan bunday xatoga yo'l qo'yilsa, noiloj ko'z yumish mumkin edi. Biroq mamlakatimizning siyosiy
siyosatini xolis va haqqoniy yoritish vazifasini yuklatilgan O'zbekiston axborot agentligi muxbiri shovozlik qilayotganidan ochig'i bizga juda ham hayronmiz. Ekologik partiya vakili, Toshkent shahar kengashi deputati Vasiliy Alimov tomonidan intervyuda hayronman, noyob va ko'p yillik daraxtlarni kesib o'rniga qandaydir bino ko'rib, tabiatga jiddiy zarar yetkazish kimga kerak degan asossiz vajlar ham keltirilyapti. Ular ta'riflagan ushbu qandaydir bino aslida Yevropalik investor bilan birgalikda kompaniya bosh ofisi hamda uning yonida aholi uchun mo'ljallangan xalqaro standartlar asosida tibbiy xizmat ko'rsatuvchi zamonaviy tibbiyot markazi binosi ekanligini unutmasligimiz lozim. Ushbu loyihani amalga oshirishda atrofidagi aksariyat daraxtlar saqlanib qolinishi, bino qurilish amalga oshirilgan joyda mavjud ayrim daraxtlargina ko'chirilishi nazarda tutilyapti. Va bu jarayon belgilangan tartibda, qonun bilan belgilangan tartibda va protseduralarni, demak, rioya qilgan holda amalga oshirilishi rejalashtirilmoqda. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevning 2019 yil 31 oktyabrda qabul qilingan 2030 yilgacha O'zbekiston Respublikasining atrof muhitini muhofaza qilish konsepsiyasini tasdiqlash to'g'risidagi farmoniga asosan o'rmon fondiga kirmaydigan daraxtlar va butalar qimmatbaho navlarining kesilishiga moratoriy e'lon qilingan. Lekin daraxtlarning ko'chirib boshqa hududga ekilishiga ushbu farmon va unga asosan e'lon qilingan moratoriy talablari mutlaqo daxli yo'qdir. Xo'sh, BMB Trade Group kompaniya vakillari daraxtni kesilmasligi va belgilangan me'yor va tartibda haqli harakatni amalga oshirilsa, qonuniy qarorlarni ijrosiga to'sqinlik qilib va ularni bajarishdan bosh tortishga harakat qilgan tashkilotlar va bu vaziyatga bir yoqlama baho berayotgan ekologik partiya yoki boshqa bir ayrim ommaviy axborot vakillari nima maqsadlarni ko'zlamoqda? Men o'ylaymanki, bu savol ochiq qoladi. Mana spikerlarimiz uchun ham, mana ishtirokchilarimiz uchun ham hamma o'z xulosasini chiqarib olsa degan umiddaman. Bahodir aka, rahmat. Mana hozir siz batafsil to'xtalib o'tdingiz. Nima uchun sizni so'zingiz bo'lmadik va sizga ko'proq vaqt ajratganligimiz sabab siz boshidan boshlab o'sha jarayonni hammasini tushuntirib berdingiz. Sudni 3 instansiyasida ham sud adolatli qarorni qabul qilgan. Ya'ni hozirgi kunda tadbirkorning mulk huquqini o'zi umuman shu tadbirkorlik faoliyatini amalga oshirish bo'yicha tashabbusini qonuniy amalga oshirilganligini tasdiqlagan. Albatta. Lekin ayrim kuchlar, ayrim tadbirkorlikka o'sha daraxtni kesishga qarshi kurash kampaniyasi fonida tadbirkorlik faoliyatini amalga oshirishga to'sqinlik qilish holatlari ham albatta mavjud. Bu hozir bitta sizni kompaniyangiz misolida emas. Bu hozir bitta nima uchun oxirigacha eshitdik. Bunaqangi misollarni juda ko'plab keltirishimiz mumkin. Hozir yana tadbirkorlarimizga ham so'z beramiz. Endi meni o'ylashimcha, o'zi umuman bizani fikrimizcha shunaqaki, tadbirkorlarni aynan bugungi mavzuni dolzarbligi ham shundaki, tadbirkorni mana shunaqangi muammoga sutma-sut yurishiga voy etib o'tdim. Hujjat qilish uchun vaqtini ketkazish kerak emas. U tadbirkor u ish o'rni yaratish kerak. Tadbirkor ishlab chiqarish kerak. Tadbirkor xizmat ko'rsatish kerak. Mana hozir sizning kompaniyangiz Invest Consulting-da. Hozir investorlarni O'zbekistonga jalb qilish oson emas. Buni investitsiyalar va tashqi savdo vazirligi ham o'zi buni tasdiqlashi mumkin. O'zi umuman investitsiyalar, investorlarni O'zbekistonga 1 so'm pulni kirgizishda bu qanchalik muammo borligini hammamiz bilamiz. Lekin tayyor investorni jalb qiladigan kompaniya o'zini faoliyatini boshlamoqchi bo'lganda, shu xalqimizni turmush sharoitini yaxshilash bo'yicha o'zi umuman O'zbekistonda ishlab chiqarish hajmlarini oshirish, yalpi ichki mahsulot hajmini ko'paytirish borasida amalga oshirilayotgan ishlar davomida umuman shunaqangi qarama-qarshiliklar ham bor. O'ylaymanki, mana shu bizni press klubimizda muhokama qilinayotgan tadbirkorlik kodeksini qabul qilinishini ham aynan shu kabi muammolarni bartaraf qilinishiga va tadbirkorni huquqlari ustuvorligini ta'minlashga qaratiladigan umiddaman. Endi bu masala aytganingizdek haqiqatdan ochiq qoladi. Ya'ni o'sha noo'rin munosabatlar, noto'g'ri munosabatlarga yana biz o'sha adolatli va haqqoniy munosabatlarni biz o'sha UZA agentligidan ham va boshqa idoralardan ham, ana vazirlik idoralari ham bizani eshitib o'tiribdi. Shulardan ham munosabatlarni kutib qolamiz. Bahodir aka, rahmat. Rahmat.
Yana bizda tadbirkorlarimiz ishtirok etyapti. ABA Business Group kompaniyasi direktori Qurbonov Shavkat aka, marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mazinizani ishtirokchilari, albatta bu dolzarb tadbirkorlik kodeks haqida jon kuydirib, mana shu shuncha tashkilotchilik ishlarini qotgan ekansizlar, rahmat. Bundan albatta tadbirkorlar ham xursand bo'ladi, jamoatchilik ham xursand bo'ladi. Lekin meni bitta savol o'ylantiryaptiki, shu kunga qadar va hozirgi ayni damda ham tadbirkorlik subyektlari maqomidan qat'iy nazar bizda bojxona kodeksi, agar kimdir eksport import bilan shug'ullanadigan bo'lsa yoki bo'lmasa O'zbekistonda xizmat ko'rsatish bo'ladimi, ishlab chiqarish bo'ladimi, bular albatta soliq kodeksi bilan, soliq kodeksiga asoslangan holda o'z faoliyatini yuritib kelmoqda. Albatta endi tadbirkorlik kodeksi bu o'zini nomi bilan ham boshqa o'zini qamrovi jihatdan ham bu bir mukammalroq bo'lishi kerak degan fikrdaman. Negaki tadbirkorda hozir u kapital tiksinmi, u yoki bo'lmasam investor jalb qilsinmi, yoki bo'lmasam bojxona kodeksini o'qib chiqsinmi, yoki bo'lmasam tadbirkor o'sha soliq kodeksini o'qib chiqish kerak. Buning uchun albatta vaqt talab qiladi. O'sha vaqtdan unumli foydalanish uchun misol uchun bu ziddiyatli, albatta bu ziddiyatli narsa kelib chiqadi bu yerda. Tadbirkorlik kodeksini yaratishimizda yaratilishida ham soliq kodeksi, bojxona kodeksi yoki shunga o'xshash mehnat kodeksi bor bizda. Shunga o'xshash ziddiyatlar kelib chiqmasligi uchun buni bir juda ham bir har tomonlama o'ylagan holda albatta bu tadbirkorlik stulida turadigan o'zini bosh kitobi bo'lishi kerak. Shu bitta dona kitob bilan qanaqa qilib tadbirkorlikni boshlash kerak, qanaqa qilib faoliyat yurgizish kerak, qanaqa qilib shu narsa kodeksda, shu qonunda ko'rsatilgani bo'yicha shu sarson bo'lmasdan, qog'oz yig'masdan, hali mana bizdan yuqorida o'tgan hamma spikerlarning gapirib o'tdi, qog'oz yig'masdan, boshqa yig'masdan yoki bo'lmasam qanaqadir hujjatbozlikni kamaytirish nuqtai nazaridan bu tadbirkorlik kodeksi biz uchun bir dasturiy amal sifatida bizga bir xizmat qiladigan, tadbirkorlarga xizmat qiladigan, jamoatchilikka xizmat qiladigan bu juda ham bir sifatli va ishlaydigan kodeks bo'lishiga talab anaqaman, nima deydi? Shuni talabdorman. Albatta shunga qanaqadir yordam kerak bo'lsa, qanaqadir fikr kerak bo'lsa, hammasini berishga tayyormiz, lekin shu tadbirkorlik kodeksida soliq kodeksi bilan, bojxona kodeksi bilan shu ziddiyatli chiqmasligi haqida va albatta bu tadbirkorlik kodeksida albatta bir qancha ustunliklar yaratilishi maqsadida bunga kim kafolat beradi yoki bo'lmasam buni ishlab chiqishda jamoatchilik fikri inobatga olinadimi? Albatta buni tadbirkorlarni yig'isa albatta muammolarni davlat tashkilotlari to'g'ridan to'g'ri shu birgalikda yig'ilib balkim konferensiya mana shu virusda o'tib ketsa albatta o'sha o'zimizni o'sha offline ko'rinishida fikrimizni bersak yoki bo'lmasa yozma ravishda qabul qilinsa bu juda ham yaxshi bo'ladi. Tadbirkorlarimiz juda ham ko'p. Haligi yer masalasi bo'ladimi, bino inshoot bo'ladimi, ijara masalasi bo'ladimi? Juda ham ko'plab savol javoblarimiz ko'p, lekin vaqtimiz chegaralangani uchun bu narsalarni bir dona-dona qilishga, yoritib berishga vaqtimiz yetmaydi. Lekin menga bitta savol, agar spikerlarimiz javob bera olsa, shu tadbirkorlik kodeksi bitta kitob bo'lishi uchun nima qilishimiz kerak? Shu bitta kitob bo'lsinki, shu hammaga shu xizmat qilsin. Dasturul amal bo'lsin. Mana shu tadbirkorlarimiz shu asosida boshqa kodeks qidirmasin, boshqa qonun qidirmasin. Shavkat aka, asosiy savolning mazmuni tushunarli bo'ldi, aloqada ozgina muammo bo'ldi, shuning uchun savolingiz tushunarli. Hozir bu spikerlarimiz vazirlik idoralaridan taklif qildi. Shu tadbirkorlik kodeksi, soliq kodeksi bilan, bojxona kodeksi bilan yoki shunga o'xshash boshqa kodekslar bilan ziddiyatli bo'lmasligi uchun nima qilishimiz kerak? Rahmat. Bu masala bo'yicha hozir men o'zim javob berishga harakat qilaman. Bizning maqsadimiz aynan shu. Ya'ni tadbirkorlik bilan bog'liq bo'lgan normalar fuqarolik kodeksida ham bor. O'sha bojxona kodeksi ham bevosita tadbirkor faoliyatiga baribir ta'sir qiladi. Soliq kodeksi va boshqa kodekslar, albatta boshqa qonunlarimiz hammasi bu nimaga tadbirkorlik tadbirkor faoliyatiga ta'sir qiladi. Endi tadbirkorlik kodeksimiz qanday bo'ladi? Tadbirkorlik kodeksimiz
biz shuncha hozir mana 38 dan ortiq 40 ga yaqin vazirlik idoralarini yig'ishimizdan maqsad ularni onlayn va markaziy studiyaga taklif qilishimizdan maqsad va deputatlarimiz, tadbirkorlarimiz yig'ishdan maqsad hamma o'zini fikrini berish kerak. Ya'ni siz juda ham to'g'ri aytdingiz. Bu biz yangi kodeks ishlab chiqamiz. U kodeks boshqa kodekslardagi normalarni inkor qilmasi kerak yoki bo'lmasa boshqa kodeksda boshqacha yondashuv bilan yozilgan bu kodeksimiz umuman boshqacha tartibda ishlaydigan bo'lmasi kerak. Aynan tadbirkorning hozirgi kundagi muammosi ham shunda. Biz ana shu muammoni bartaraf qilish uchun, xuddi ana shu muammoni hal etish uchun yagona tadbirkorlik kodeksi bo'lish kerak degan tarafdor biz. Bu tadbirkorlik kodeksi bizga bu tayyorgarlik ko'rish jarayonida fuqarolik kodeksida Nasimjon aka to'g'ri aytib o'tdilar, fuqarolik kodeksida bu tadbirkorning faoliyatini o'sha asosiy mezonlarni belgilab beruvchi normalar bor-ku, yoki tadbirkorlik faoliyatini erkinlashtirish bo'yicha qonunda hamma tadbirkorning faoliyati yo'nalishlari hammasi ko'rsatilgan-ku, lekin u qonunlarni agar yaxshilab o'qiydigan bo'lsak, bu fuqarolik kodeksi bu klassik uslubda yozilgan. Bu avval qabul qilingan kodeks, lekin buni biz zamonaviylashtirishimiz kerak. Endi yana bir murakkab tomoni, tadbirkor haqiqatdan o'zini faoliyatini amalga oshirish uchun bu fuqarolik kodeksida fuqarolik holatlari bo'yicha tadbirkorlardan tashqari yana notijorat tashkilotlar masalasi, umuman boshqa masalalar juda ham ko'pda, buning ichidan o'ziga tegishli bo'lgan moddani qidirib o'tirish kerak. Bu murakkabligi yuzaga keltiradi. U moddan tagida yana boshqa modda borki, uni davom ettiruvchi yoki uni yanada o'sha mukammal ochib beruvchi normalar bor. Bu normalarni bizga hozir maqsadimiz aynan tadbirkorlik kodeksida fuqarolik kodeksidan ajratish yoki fuqarolik kodeksini ham takomillashtirish aynan tadbirkorlik faoliyati bilan bog'liq bo'lgan qismini va tadbirkor uchun boyagi Shavkat aka aytganingizdek yagona stolning ustida hujjat turish kerak. Bitta kodeks turish kerak tadbirkor stolining ustida. Ya'ni tadbirkorlik kodeksi turish kerak. O'sha tadbirkorlik kodeksida uni korxonani ochilishidan boshlab toki likvidatsiya jarayonigacha bo'lgan hamma masala unda o'zini aksini topish kerak. U bankrotlik masalasi bo'ladimi, kredit masalasi bo'ladimi, qaysi masala bo'lishidan qat'iy nazar yagona tadbirkorlik kodeksi tadbirkor stolining ustida turish kerak. Bu uni o'qishiga ham qulay bo'lish kerak, unga tushunarli tilda yozilgan bo'lish kerak. Bizi hozirgi rejamiz shunday. Amalga oshirmoqchi bo'lgan ishimiz shunday. Bu juda ham murakkab, lekin murakkab bo'lishiga qaramasdan O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi aynan shu masalani hal qilish o'zini bo'yniga oldi. Chunki tadbirkorimizning manfaati hozir xalqimiz uchun kerak. Agar tadbirkorimizning huquqi kafolatlanadigan bo'lsa, tadbirkorimiz ko'proq ishlab chiqaradi, ko'proq ish o'rni yaratadi. Shuning uchun biz tadbirkorlik kodeksida siz ta'kidlab o'tgan masalalarni biz albatta inobatga olamiz. Bu masalada yana siz bilan ko'p hamkorlik qilamiz. Endi yana bir muammo shuki, bu tadbirkorlarimiz muammosi eng asosiy muammosi moliyaviy manbamina, ya'ni pul bilan bog'liq bo'lgan muammolar. Moliyaviy resurs bilan bog'liq bo'lgan muammo tadbirkorning asosiy muammosi. Bu xohlaydimi, xohlamaydimi kreditga borib taqaladi. U qaysi tadbirkorga men hududlarda yurganimizda, saylovchilarimiz bilan uchrashgan vaqtimizda ko'p aytiladigan narsa menga kredit beriladi. Chunki u o'zini boshlamoqchi bo'lgan ishiga baribir qo'shimcha moliyaviy madad kerak bo'ladi. Shu borada mana biz Markaziy bankdan ham vakillarni taklif qilganmiz. Hozir ularga so'z beramiz. Marhamat. Hozir Markaziy bank, marhamat, minbarga chiqishingiz mumkin. Markaziy bank bu davlat organi, ya'ni tijorat banklari faoliyatini muvofiqlashtiruvchi, bu borada o'sha normativ hujjatlarni ishlab chiquvchi organ. Bizani taklifimiz shundayki, bu tadbirkorlik kodeksiga tadbirkorlarimizni kredit olish bo'yicha huquqlari va kafolatlarini ham biz belgilashni taklif qilyapmiz. Ya'ni bu o'z banklar va bank faoliyati to'g'risidagi qonunda ham bor, fuqarolik kodeksida ham hamma hujjatlarda bor bu narsa. Lekin biz uni tadbirkorning huquqlarini kafolatlash nuqtai nazaridan, ularga imkoniyat yaratish nuqtai nazaridan bu kredit olishga bo'lgan huquqini, kreditdan foydalanish huquqlarini biz ko'rsatib o'tmoqchi biz. Shu borada sizda qanday takliflar bor yoki bo'lmasa sizni aynan mana shu tadbirkorlik kodeksini qabul qilish borasidagi munosabatingiz qanday? Marhamat. O'zingizni tanishtirib. Assalomu alaykum, hurmatli professor. Ismim Muhammad, familiyam Onjazib, direktor yuridik departamenti Центрального банка. Если разрешите на русском.
Необходимо отметить, что вновь принятых законах о Центральном банке Республики Казахстан предусматривается новая статья, которая 62-я, меры по защите прав потребителей услуг кредитных организаций, которые устанавливаются функции Центрального банка в части защиты прав потребителей кредитных организаций. В том числе в Центральном банке создана служба по защите прав и законных интересов потребителей услуг кредитных организаций, которые осуществляют рассмотрение заявлений граждан, физических или юридических лиц, в том числе подготовку предложений по дальнейшему совершенствованию законодательства, правоприменительной практики. В том числе необходимо отметить, что в новом принятом законе о банковской деятельности, в новой редакции тоже, целая новая статья была дополнена в части защиты прав и законных интересов потребителей банковских услуг, которые предусматриваются оказание банковских услуг, раскрытие информации о банковских услугах, права вкладчиков, рассмотрение обращений и антимонопольные права, правила. Вместе с тем, хотел бы сообщить, что в настоящее время разработан проект закона о небанковских кредитных организациях и микрофинансовой деятельности, в рамках которой также предусмотрена глава в части защиты прав потребителей услуг небанковских кредитных организаций. Вместе с тем, также хотел сообщить, что Центральным банком недавно был создан сайт в целях повышения финансовой грамотности физических и юридических лиц. finlit.us – финансовая грамотность, в котором размещена информация о денежно-кредитной политике и элементах, что это такое, как это работает, валютное регулирование, права потребителей банковских услуг, деньги, депозиты, кредиты, то есть бюджет, платежи, переводы, финансовые рынки, в которой тщательно на узбекском, на русском, на английском языке дается полное разъяснение, что это такое от теории до практики, как это регулируется. Вместе с тем, хотел сообщить то, что в рамках подготовки проекта закона потребительского кодекса Центральным банком сейчас налажена работа с коммерческими банками по подготовке предложений, по получению предложений, по изучению правоприменительной практики, какие проблемы сейчас возникают у коммерческих банков с субъектами предпринимательства. Поэтому мы со своей стороны тоже свои предложения изучим, подготовим, международный опыт изучим и дадим свои предложения. Muhammad aka, rahmat. Hozir mana siz o'sha iste'molchilar to'g'risidagi qonun bo'yicha, iste'molchilar huquqlarini himoya qilish bo'yicha qonun bo'yicha qanaqa qonunchilikni man takomillashtirish borasida banki iste'molchisi kim? Bu mijozda. Bu mijozlarning huquqlarini himoya qilish borasida o'zlar o'zi Markaziy bank tomonidan amalga oshirilayotgan ishga to'g'risida to'xtalib o'tyapsiz. Endi masala shundayda, bu tadbirkorlik kodeksiga bu iste'molchi sifatida bankka kreditdan foydalanish huquqlarini kiritish o'zi maqsadga muvofiqmi yoki maqsadga muvofiq emasmi? Shunga qisqacha bir javob bersangiz-da, chunki bu hozir bizni tomosha qilib turgan tadbirkorlarimiz uchun bu muhim savol. Chunki yangi qonunda, yangi kodeksda tadbirkorlar huquqlarini kafolatlaydigan normalarni kiritishimizni kutib o'tiribdi. Hozirgi kundagi eng ko'p muammo, asosiy mana shu tadbirkorlarimizning muammolarini o'rganganimizda yarimidan ko'pi bu kredit bilan bog'liq bo'lgan masala. Shu uchun ularga tadbirkorni kredit olish huquqlarini berishimiz maqsadga muvofiqmi yoki maqsadga muvofiq emasmi? Markaziy bank qanaqa qaraydi bunga? Конечно, проект закона необходимо предусмотреть права и обязанности субъекта предпринимательства по получению кредитов, по банковским операциям, по своевременному, по качественному получению услуг в банковской сфере. Я думаю, это будет целесообразно.
Рахмат. Мы со своей стороны изучим международный опыт и дадим свои предложения тоже. Рахмат. Энди кейинги масала, яна бир асосий бир таклиф борки. Ҳозир таклиф эмас, ўзимга мурожаат шунақаки. Ўзимга фуқаролик кодекси бўйича тижорат банки ҳам бу тижорат ташкилоти. Тадбиркор ҳам тижорат ташкилоти. Уларнинг иккаласининг ҳуқуқлари кодекс бўйича, қонун бўйича бир хил. Lekin amalda unday emas. Amalda banklarning huquqlari ustuvor bo'ladi, ya'ni bank bir tomonlama o'zi tomonidan ishlab chiqilgan kredit shartnomasini beradi. Kredit shartnomasini xohlasa ham nima tadbirkor pul olish uchun xohlasa ham u kredit shartnomasiga imzo qo'yish kerak, xohlamasa ham imzo qo'yish kerak-da. Chunki unga majbur. U bir tomonlama o'sha yondashuv asosida bo'lyapti. Bu borada baribir biz tadbirkorlarimizning huquqlarini himoya qilishimiz kerak. Chunki tadbirkor bilan mana bank foizlari masalasi bo'yicha ko'radigan bo'lsak, bank foizi o'zaro kelishuvga asosan belgilanadi degan narsa bor. Lekin har bir tijorat bankini kredit siyosatida u foiz belgilanishi mumkin yoki bo'lmasa muayyan bitta kredit turiga foiz konkret belgilanadi. Kelishuv asosida bo'lmaydi. Yoki bo'lmasa, uni to'lov qobiliyatidan yoki raqobat bardoshligidan kelishib, bu foiz belgilanmayapti-da. Endi buni o'ziga yarasha omillari bor, ya'ni resursi tanqisligi bilan, moliyaviy resurslarning qimmatligi bilan bog'liq bo'lgan muammolar bor, uni tushunamiz. Lekin qachongacha biz bu muammoni tushunib o'tirishimiz kerak? U tijorat banklari, tijorat tashkiloti bo'lgandan keyin resursi topish uning muammosi. Mijozga O'zbekiston iqtisodiyotini rivojlantirish uchun O'zbekistonda faoliyat ko'rsatyapti tijorat banki, u o'zi yangicha izlanishlarni qilsin. Prezidentimiz mana yil boshida qaror qabul qildi, transformatsiya qilish bank sistemasini bo'yicha. Bu aynan shunga qaratilgan. Arzon kredit resurslari bilan ta'minlab berish uchun banklar bu iqtisodiyotni lokomotivi deb etilgan boshlanishda. Bu pul tizimi iqtisodiyotni qon tomiri. Shuning uchun aynan bu borada yana davlat organi sifatida, markaziy bank sifatida tijorat banklari bilan umuman tadbirkorlarni huquqlarini tenglashtirish borasida ham biz alohida ishlashimiz kerak. Shu masalani ham agar inobatga olsanglar yaxshi bo'lardi. Hozir men bunga izoh so'ramayman, sababi chunki bu masala bu avvaldan ko'tarilib kelgan masala va hozirgi kunda ayni dolzarb bo'lib turgan masala. Shu uchun bu masalada ham Muhammad aka agar Markaziy bank ham o'zining fikr munosabatlarini bildirsa yaxshi bo'lardi. Bu biz o'zimizni qonun ishlab chiqish bo'yicha konsepsiyamizni va qonun loyihalarini beramiz. Yana o'zingizlarning munosabatingizni tadbirkorlarga yordam berish nuqtai nazaridan bildirasizlar degan fikrdamiz. Rahmat sizga. Endi mana Markaziy bank bilan bog'liq bo'lgan masalalarni eshitdik. Endi tadbirkorlarimiz yana ko'p muammolari bu muhandislik kommunikatsiya tizimiga ulanish bilan bog'liq bo'lgan masalalar. Biz energetika vazirligidan taklif qilganmiz. Spikerimiz ishtirok etyaptilar. Marhamat, bu tadbirkorlarni rivojlantirishda energetika vazirligi qanaqangi bir yangiliklarni taklif qila oladi va buni o'sha biz qonunni ishlab chiqishda, kodeksni ishlab chiqishda shunaqangi nimaga duch keldikki, tadbirkorlik subyektlarini muhandislik kommunikatsiya tarmoqlaridan foydalanish huquqi degan normani kiritmoqchimiz. Ya'ni tadbirkor muhandislik kommunikatsiya tarmoqlaridan foydalanmasa, u mahsulot ishlab chiqa olmaydi yoki o'zining faoliyatini amalga oshira olmaydi. Shu nuqtai nazardan tadbirkorlarga yengillik yaratish nuqtai nazardan o'z umuman ularga yordam berish masalasida energetika vazirligida qanday ishlar amalga oshirilyapti? Assalomu alaykum, hurmatli tadbir ishtirokchilari. Haqiqatdan juda ham dolzarb masala ko'tarilgan. Biz hozir qisqagina statistik ma'lumotlarni keltiramiz. Mana 2015-yilda respublikadagi iste'molni 10% kichik tadbirkorlarni tashkil qilgan bo'lsa, hozirgi kunga kelib bu raqam 15% ni tashkil qilyapti. Umumiy iste'moldan, ya'ni 2 milliard kilovatsoat yiliga biz orchi qo'shimcha elektr energiya yetkazib beryapmiz bu tadbirkorlarimizga. To'g'ri fikr aytdingiz, tadbirkorlarga ko'mak berish, masalan, hozirgi doing business bo'yicha 8-chi pog'onaga erishganligimiz bu ko'proq o'sha kommunikatsiya sohalaridagi kommunikatsiya tarmoqlariga ulanish bo'yicha berilayotgan imkoniyatlarni natijasi o'laroq qabul qilishimiz kerak. Shu bilan birgalikda aytib o'tildi, mana
to'g'ridan-to'g'ri shu kodeksning ahamiyati hozirgi qilinayotgan ishlarga to'g'ridan-to'g'ri bog'liqligini nazarda tutadigan bo'lsak, tadbirkorlardan bo'layotgan savollarni, boshqa munosabatlarni tahlil qiladigan bo'lsak, ko'proq biz shartnomaviy munosabatlarni takomillashtirishimiz kerak degan bizda xulosa bo'lyapti. O'sha yagona darchaga murojaat qildimi tadbirkor? Yagona darcha bilan shartnoma tuzsin. Yagona darcha bizni korxonalar bilan shartnoma tuzsin. Hamma o'zini munosabatlarini, shartnomaviy munosabatlarini yo'lga qo'ysin. 14 mingta qonun osti hujjati degan raqamda aytdingiz, bu juda ham katta raqam. Mana biz ko'pchilik biladi bu yerda, jahon tajribasini o'rgangan bitta rahbarlar xodimlar o'tiribdi. Bitta qonun 500 varaqlik chetildi. Biz aytamiz, qonun ishlamayapti. Qonun ostida juda ko'p hujjatlar borki, qonungacha yetib bora olmayapmiz. Yana oddiy bitta misol, qonun shartnomalarini takomillashtirish bo'yicha qonunda yozilgan zakonada governing body hazrat subyekti 15%dan kamida oldindan to'lovni amalga oshirsin deb yozib qo'yilgan. Undan keyin juda ko'p qonunlar chiqqan, qonun osti hujjatlari chiqqan, u 15%, 30%ga aylangan. 30%, 50%ga aylangan, 50%, 100%ga aylangan. Qani buni qonun bilan qonun osti hujjatlarini bir-biriga mutanosibligi. Keraklar bir fuqarolik kodeksi, hozirgi tadbirkorlik kodeksi bo'yicha chiqargan bo'lsalar, sizlarda bor deyapsizlar. Kichkinagina bir kitobcha chiqarib qo'ymaylikda. Hamma masalamizni kiritaylik. Real masalalarimiz qayerda nima muammo bor? Bank sistemasi bo'yicha ham, boshqa bo'yicha ham. Endi bu yerda qiziq joyi bor. Mana hozirgi tadbirkorimiz aytayapti, temir yo'li bilan biz sporimiz bor. Sizlarga energetika sohasi bo'yicha ham shunga o'xshagan misolni keltiraman. Katta liniyalar o'tadi. Uni o'sha liniyani ostida qurilish qilish mumkin emas. Katta bitta tadbirkor keladi, tanlaydi, shu yerda men qurilish qilaman deydi, ha, o'sha hamma davleniya qiladi, elektr tarmoq korxonasi kerak bo'lsa o'sha liniyasini ham transformatorini ham olib beradi, tepasida turgan liniyani boshqa joyga ko'chiradi, majbur. Elektr tarmoq korxonasi ham tadbirkor-ku. To'g'rimi? Tadbirkorlik subyekti. Endi tadbirkorlik subyekti bo'lganimdan Muzaffar aka, to'g'ri aytasiz, lekin baribir unda davlat ulushi ham bor korxonada. Ikkinchi masala kelib chiqyapti. Biz tadbirkorlar da investorlar kelyapti, lekin bizning me'yorlarimizni hurmat qilsin, amal qilsin shu me'yorlarimizga. Bu tarafini kim nazorat qiladi? Mana fuqarolik kechirasiz, tadbirkorlik kodeksida mana shu narsani biz alohida urg'ulab ketishimiz kerak. Biz hozir tadbirkorlarni ikki sinfga ajratib qo'ydik. Ya'ni investor olib kelayotgan tadbirkor yoki bu yerdagi yetkazib beruvchilar, mana shu gaz korxonalari, ular ham tadbirkor. Suv yetkazib beruvchi korxonalar, ular ham tadbirkorlik subyekti. Yillab yetkazib bergan tovar mahsulotiga mablag' ola olmaydi. Asosiy farq shundaki, meni fikrim, da, bunaqa kodekslarni ishlab chiqarilayotganda kichkinagina bir 10 ta, 30 ta, 40 ta stadiyadan iborat qilmaylikda, hamma masalani kiritaylik. Mana bekorga ishlayapmiz. 500 varaqli qonun bor. Ko'rganman o'zim. 500 varaqli. Hamma qilinadigan ishlar popolishga yozib qo'yilgan. Muzaffar aka, endi siz aytayapsizki, mana elektr ta'minoti korxonalari ham, gaz ta'minoti korxonalari ham, hammasi bu ham tadbirkor, to'g'ri, bu ham xarajat qiladi. Lekin ularni tepasida davlat turibdi-da. Ya'ni ular ishni noldan boshlamagan. Avval davlat korxonasi bo'lgan, uni aksioneri davlat bo'lgan. U agar zarar qiladigan bo'lsa, davlat ko'maklashgan. Tadbirkorgacha, tadbirkor noldan o'zi boshlaydi. O'zining cho'nchagidagi pulini tavakkal qilib tikadi. Biz xohlaymizmi, xohlamaymizmi, biz O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi sifatida tadbirkor tarafdamiz. Lekin siz to'g'ri aytyapsiz. Bizani normalarni tadbirkorlarimiz hurmat qilish kerak degan masalani aytyapsiz. Albatta, bunga hech qanaqangi e'tiroz yo'q. Lekin normalarimiz qanchalik darajada bu hozirgi kunda bu aktualli, ya'ni dolzarb, hozirgi kunga mos, ya'ni zamonga qanchalik darajada mos degan masalalar bor. Chunki mana qurilish sohasi bo'yicha bu ko'p tahlillar o'tkazganimizda o'sha qurilish qoidalarini, normalarini eskirganligi bo'yicha u qurilish vazirligini o'zi ham ko'p bora bu masalani ko'tarib chiqdi. Prezidentimiz ham ko'p ma'ruzalarida ham aytib o'tdi bu narsani. Alohida qaror qabul qildi bu borada va mana taklifim shunaqa bo'ladiki, aynan agar qurilish o'zi umuman kommunikatsiyaga ulanish qoidalari bo'yicha uni ham takomillashtirish kerak.
Nima nuqtai nazardan? Bizni maqsadimiz tadbirkorga yordam berish, tadbirkorlikni rivojlantirish. Xohlaymizmi, xohlamaymizmi, asosiy davlatni oldida turgan masala aholining ijtimoiy sharoitini yaxshilash. U yangi ish o'rinlarini yaratish, aholining daromadini ko'paytirish, ularni baxtli yashashiga erishishimiz kerak. Buning uchun biz tadbirkorning qanaqangi masalasi bo'ladigan bo'lsa, u masalani hal qilib berishimiz kerak. Endi siz yana bir fikr aytdingizki, o'sha yuqori kuchlanishli elektr liniyasini boshqa joyga ko'chirishga majbur. Mayli, davlat hozircha qilib bersin. Hozircha o'sha davlat emas, o'zi umuman elektr ta'minoti tizimi yoki gaz ta'minoti tizimi o'sha narsani qilishga yordam bersin. Ertaga u tadbirkor rivojlanadigan bo'lsa, ishi yaxshi bo'ladigan bo'lsa, u pulni 10 barobar, 20 barobar qaytaradi. Bu masalan. Bu tomonlarni ham biz hisobga olishimiz kerak. To'g'ri, u qoidani hurmat qilish kerak degan fikringizga hech qanaqangi bizda e'tiroz yo'q. Tadbirkorlar tomonida turib aytayapman. Shu uchun bu energetika vazirligi ham aynan shu borada ishlab chiqilgan me'yorlarni ham qayta ko'rib chiqish vaqti ham kelgan bo'lsa kerak, menimcha. Chunki men sohani mutaxassisi emasman. Shu masalada sizlardan ham iltimos bo'lardiki, o'zingizlardagi qoidalarni ham yana dunyoni tajribasidan kelib chiqib turib, moslashtirish masalasida ham ishlasanglar, maqsadga muvofiq bo'lardi. Takliflaringiz juda o'rinli, hozirgi fikrimda oxirgacha siradigan bo'lsam, o'sha liniyani boshqa joyga ko'chirish bilan bo'ladigan xarajatlar yoki qo'shimcha qurilmalar 3-chi tadbirkordan olinadi. Elektr tarmoq korxonalari o'zi kabel chiqara olmaydi, transformator chiqara olmaydi. 3-chi tadbirkordan oladi-da, u yetkazib berilayotgan elektr energiyasini tarifda o'tirmagan bu xarajat. Nima bo'ladi? Qo'shimcha qarzdorlik paydo bo'ladi-da, bitta tadbirkorni yaratamiz, ikkita tadbirkorni biz moliyaviy muammoga tiqib qo'yishimiz mumkin. Endi yana uchun sizdan agar iltimos imkoniyat bo'ladigan bo'lsa, sizlar tadbirkor deganda hammaga bir xil sharoit nuqtai nazardan qarashimiz kerak. Biz sinflantirib ishlab chiqaruvchi tadbirkor investorlar kelayotgan. Elektr tarmoq korxonalari ham juda katta investitsiya kelyapti. Juda ko'p ish joylari yaratyapti. Buni tan olish kerak. Yangi standartlar joriy qilinyapti. Lekin me'yorlar bo'yicha qo'ygan talabimiz juda ham to'g'ri. Energetika vazirligini tuzilishdan maqsadim o'zi shu edi. Hozirgi paytda qariyb 100 dan ko'proq me'yoriy hujjatlar qayta ko'rib chiqilyapti. Biz shunaqangi me'yorlar qilishimiz kerak. Jahondagi hozirgi eng oxirgi yutuqlardan kelib chiqib me'yorlarni o'zimizga standartlarni qabul qilishga harakat qilyapmiz. Yana asosiy taklifim biz shartnoma munosabatlarni takomillashtirishimiz kerak. Shu yerda juda ham ko'p masala bor. Chunki sud ish qachon ikkita tadbirkor bir-biri bilan munosabatga kirganda kodeksga emas, ko'proq o'sha oradagi shartnomaviy munosabat yozilganmi shu narsa? Yo'qmi? Mana hozir bank sistemasi bo'yicha taklifim bor. Har bir soha bo'yicha o'zini namunaviy shartnomalarini ishlab chiqib, mana antimonopoliya komiteti yoki adliya vazirligi ular kelishib beradigan bo'lsa, ular sudya sifatida. Bank shartnoma beryapti, aytganingiz 90% bank manfaati ko'zlangan shartnoma. 100% bank manfaati. Juda to'g'ri aytasiz. Ha, uni shartnomani bu beraversa, biz davlatda o'rni qayerda qoladi? O'sha shartnomani 50-50 javobgarligini belgilash mexanizmini yaratsak, menimcha yana bir taklif sifatida sizlarga, yana bu yerda deputatlarimiz o'tirganligi uchun shuna foydalanib qolib, muammolar real holatga kelsa degan fikr bo'ldi. Albatta, ruxsat bersanglar, shu yo'nalishda ko'proq ishlashimiz menimcha. Muzaffar aka katta rahmat. Endi yana bitta masala bor. Endi siz aynan sizga bog'liq bo'lgan yo'nalish o'sha bu yil ilm ma'rifat va raqamli iqtisodiyot yili davlat dasturida tadbirkorlik subyektlari agar muhandislik kommunikatsiya tarmog'ini quradigan bo'lsa, bu u tadbirkor tomonidan qilingan xarajatlarni davlat tomonidan qoplab berish masalasi ko'tarildi. Bu bo'yicha Vazirlar Mahkamasining qarorini loyihasi joylashtirildi, buni ko'rib chiqdik va bu masala hozircha endi turli sabablarga ko'ra orqaga surilyapti. Shu borada bir yanada qanaqadir e'lon qilingan qarordan tashqari bir o'zgarishlar yoki takliflar shakllanmadimi shu masala bo'yicha? Hozircha yo'q. Shu qarorni chiqishi bilan biz o'zimizni munosabatimizni bildiramiz. Shu qaror qabul qilinishi bilan qo'shimcha imkoniyatlar yaratiladi. Rahmat. Monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasi vakilligi Karmakaga so'z beramiz. Karmaka, marhamat. Hozir bu
monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasi o'zi monopoliyaga qarshi kurashda hamma uchun teng imkoniyatlarni yaratishga qaratilgan siyosatni amalga oshirish kerak, mening fikrimcha. Va bu borada o'sha tadbirkorlarni rivojlantirish maqsadida bu narsa amalga oshirilgan. Bu qo'mitani tashkil qilinishi ham o'zi umuman bu korxonani tashkil qilish o'zi qo'mitani faoliyat yo'nalishi ham aynan shunga bog'liq. Tadbirkorlik kodeksini qabul qilishimizda monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasini munosabati qanday? O'zi bu kerakmi sizlarning nuqtai nazaringizda yoki bu qonunlarimiz yetarlimi yoki hozir o'zi hammasi joy-joyida ketyapti? Shu masala bo'yicha nima fikr bildirasiz, munosabat bildirasiz? Assalomu alaykum, hurmatli press klub ishtirokchilari. Mana hozir to'g'ri savol berdingiz. Hozir mendan oldingi so'zga chiqqan vakillarni ham so'zlarini tinglab turib aytmoqchimanki, monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasining asosiy vazifalardan bittasi bu raqobatni rivojlantirish. Raqobatni qanday qilib rivojlantiramizki, agar bizda o'sha hali aytgandek har xil hujjatlar bo'lsa, bir-biriga teskari hujjatlar bo'lsa, bir-birini inkor qilib turgan bo'lsa, shuning uchun mana joriy yilda 6-iyul kuni prezidentimiz farmoni qabul qilindi, 6019 sonli. O'sha farmonda ham ikkita yaxshi band ketganki, birinchisi Adliya vazirligi bilan birgalikda o'sha amaldagi tartibga soluvchi qonunchilik hujjatlarini va texnik hujjatlarni xatlovdan o'tkazish masalasi bo'yicha tartibga solish gilyotinasi usulida xatlovdan o'tkazish masalasi. Bu nima degani? O'sha hozir biz aytdik, ko'plab qonunlar, qarorlar bor. Birinchidan ular soni juda ko'p, ikkinchidan ularni vaqt o'tgan sayin normalarini eskirib qolgan. O'shalarni yangilashimiz kerak. Birinchi navbatda xatlovdan o'tkazib, qaysi kerak, qaysi kerak emas degan mazmunda bir elakdan o'tkazib olishimiz kerak. Shu bo'yicha hozir ishlar ketyapti. Qaror loyihasi tayyorlanyapti. Yaqin kunlarda menimcha muhokamaga qo'yiladi. Ikkinchi masala esa bu iqtisodiyotni rivojlantirish va kambag'allikni qisqartirish vazirligi bilan birgalikda qilinyapti. Qonun hujjatlarini ta'sirini baholash masalasi bo'yicha. Endi bunda bizda o'rnimiz, bizda qo'mitamiz qanaqa bo'ladi? Har qanaqa chiqadigan qonunchilik hujjatlari loyihalari bizda qo'mitamiz tomonidan raqobatga ta'sirini baholash nuqtai nazaridan ko'rib chiqiladi. Hozir e'tibor qilayotgan bo'lsalaringiz, ommaviy axborot vositalarida bizda qo'mitaning faoliyatiga bog'liq ko'p bahsli masalalar chiqib turibdi. Aytaylik, o'sha qaysida tadbirkorlik subyektiga individual imtiyoz va preferensiyalar berish masalalari bo'yicha ayniqsa. Qarab aka, shu yerda so'zingiz bu nima? Hozir mana o'z gap ochib qoldingiz, o'zim savol bermoqchi edim. Aynan hozirgi shu UZ Auto Motors bilan bog'liq bo'lgan masalada hozirgi jarayon qanaqa yoki bo'lmasa sizlarning pozitsiyangiz hali o'zgarmadimi bu boradagi? Endi bu masaladan mana hurmatli deputatlarimiz ham bosh bo'lib turishibdi. Ular o'zi qancha chiqishlar qildi, yaqinda ham aytishdi. Bizni qo'mita o'sha tekshirish davomida aniqlagan kamchiliklarini o'sha maxsus komissiyani yig'ilishlarda ko'rib chiqqan, tegishli qaror qabul qilgan va tegishli ko'rsatma bergan. O'sha ko'rsatma yuzasidan bizni ko'rsatmamizga nisbatan norozi bo'lib, o'sha UZ Auto Motors kompaniyasi yaqinda bizni sudga bergan. O'sha sud kuni ham belgilangan, lekin oldin ham aytganmiz, yana ham aytamiz. Bizni pozitsiyamiz qat'iy hamda biz o'sha raqobat to'g'risida qonun buzilish holatini mavjudligi uchun ish qo'zg'atilgan. O'sha sud jarayonida ham qo'mita o'zini pozitsiyasida turib, qonunni himoya qiladi. Yana bitta savol, aynan shunga bog'liq bo'lgan masala, hozir faqat Auto Motorsmi shunaqangi faoliyat bilan shug'ullanayotgan korxonalar, boshqa biz ko'zga tashlanganda narx oshirilganligi uchun birdaniga ko'zga tashlandi endi bu masalada. Ya'ni o'sha jamoatchilikki munosabati bildirilgandan keyin ish boshlandida. Baribir buni tan olishimiz kerak. Hozir shunga o'xshagan, masalan, Auto Motorsga o'xshagan boshqa korxonalar O'zbekistonda bormi? Ularni narx-navolarini belgilash bo'yicha qanaqadir tashabbus bilanmi yoki bo'lmasa tanlov asosidami monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasi o'rganish o'tkazyaptimi shu masala bo'yicha? Savolingiz o'rinli. O'zi hali gapimni boshida aytdim. Bizda monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasining asosiy vazifalaridan biri raqobatni rivojlantirish. Raqobatni rivojlantirish uchun
Şu zaten monopol korxonalar faaliyetini organiz buzda her yıllık işleyeceğimiz var. Yoksa ali yukarıda ettim, prezidentte 69 insanlı farmanı diyem 8'de yirik sahalarını organiz masalalar keltirilgen. Bu fakat uşa uzun avtomotorisimiz bütün iqtisodiyotdagi hamma sohani biz ularning faoliyatini o'rganib, o'sha kerak bo'lsa narxlar shakllantirish masalalari bo'yicha ham Moliya vazirligida ishlaymiz. Bu bizda doimiy qiladigan ishimiz. Bu faqat bu hozir chiqib qolgan haqiqatda ko'pchilik muhokamaga qo'yilganligi bo'ldi, lekin men sizga aytishim mumkin, o'sha bizning qo'mitamiz tomonidan o'sha ishlab chiqaruvchilar faoliyatini o'rganishdan tashqari, masalan mahalliy hokimliklar tomonidan chiqarilgan qarorlarda ham raqobatga ta'sirini o'rganamiz, ularga ham tegishli ko'rsatma beramiz, ularni bekor qilish bo'yicha ko'rsatma beramiz. Bu bizda asosiy vazifalarimizdan bittasi. Mana aniqlashtirish uchun qaysi korxonalar hozir o'rganilish jarayonida yoki o'rganildi, shunga o'xshagan holatlar qaysi korxonalarda, qaysi tarmoqlarda aniqlanyapti shu bo'yicha? Agar endi kamchiliklar aniqlanyapti deb ayta olmayman, lekin hozir tekshirishlar o'tkazilayotgan sohalar bor. Qaysilar masalan? Hozir shu savolga javob bermay qo'ya qolay, chunki bizda alohida boshqarmalarimiz bor. Shuning uchun anaqa nima deydi? Podadan oldin choy chiqarmay turaylik. Endi u nima uchun men bu savolni berdim? Monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasini haqiqatdan jasoratini, o'zi umuman shu tashabbuskorligini mana mana shu avtomotors bilan bog'liq bo'lgan muammo doirasida jamoatchilik ham o'zi xalqimiz ham ko'rdi-da. Sizlarning o'sha qat'iy pozitsiyada turishingizni ko'zi bilan ko'rib ishondi shu narsaga. Endi aynan boshqa yo'nalishlar bo'yicha ham qanday ishlar amalga oshirilayotganligi to'g'risidagi savol bu baribir xalqimizga, jamoatchilikka, tomoshabinlarga qiziq-da. Shu uchun men bu savolni bergan edim. Rahmat, endi bunga alohida to'xtalamiz. Agar kerak bo'lsa, bu yo'nalish bo'yicha monopoliyaga qarshi kurash borasida alohida press-klub o'tkazishimiz menimcha kerak. Unda taklif qilamiz va o'sha tegishli o'sha departamentlarni, qo'mitani, boshqarmalarni vakillarini taklif qilamiz. Aniq misollar bilan biz bu masalaga alohida to'xtalamiz. O'zi umuman sizlarga yana bir savolim, tadbirkorlik kodeksini o'zi ishlab chiqishga qo'mitani munosabati qanday? Bizlar tadbirkorlikni rivojlantirish uchun har doim qo'llab-quvvatlaymiz va hali gapimda aytmoqchi bo'lgan davom bor edi. Biz o'sha tadbirkor hamda davlat o'rtasidagi qo'pol-qo'p aytganda ko'prik vazifasini bajaramiz-da. O'sha hozir aytdim, individual masalan o'sha tadbirkorlik kodeksida ham hozir amalda bo'lib turgan individual imtiyoz va preferensiyalar berish masalasini masalan qonun bilan mustahkam bo'lsa ham amalda bo'lib turibdi-da. Shuning uchun bu narsaga biz qarshimiz va barcha tadbirkorlik subyektlari uchun teng raqobat sharoitini yaratish uchun biz hamisha harakat qilamiz. O'sha yangi tayyorlanadigan kodeksga ham shu normalarni kiritishga o'zimizni taklifimizni beramiz albatta. Rahmat. Hurmatli UZD press klubi ishtirokchilari, bugun juda ko'pchilik ishtirok etyapti press klubimizda. Tadbirkorlarimizni ham taklif qilganmiz. Ya'ni o'sha o'zini faoliyatini amalga oshirgan, ko'plab qiyinchiliklarni boshidan o'tkazgan va hozirgi kunda yaxshi natijalarga erishgan bizani tadbirkorlarimiz bugun bizani press klubimizga tashrif buyurishgan markaziy studiyada. Hozir Farruh aka, marhamat. Farruh aka bu farmatsevtika sohasi bo'yicha faoliyat yuritadigan tadbirkorimiz. Hozirgi sizga savol shunaqaki, Farruh aka, tadbirkorlik kodeksini qabul qilish tadbirkor uchun qanaqangi rol o'ynaydi? Tadbirkorga hozirgi kunda bu tadbirkorlik kodeksi o'zi kerakmi, kerak emasmi, yoki hamma o'sha 14 mingdan oshiq hujjatidek, o'sha 14 mingdan oshiq hujjatni shug'ullanish uchun alohida yurist olish kerak, alohida iqtisodchi olish kerak, yoki alohida yana bir bo'lim tuzish kerak, yana ko'plab oyliklarni shu hujjatlarni o'rganish uchun sarflash kerakmi? Tadbirkorni o'ziga yagona hujjat bo'lgani ma'qul emasmi? Shu borada o'zingiz fikrlar tadbirkor sifatida, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli yig'ilish qatnashchilari. Bu masalada boshdan beri eshitib o'tirib, hali ko'rib, ana qomimiz spikerlarimiz tomonidan bildirilgan yaxshi fikrlarni ham eshitdik. O'shanga bu borada hali 3ta asosiy bir maqsadlari bor deb tushunib bildim. Shu manaqada: birinchisi soddalashtirish, ikkinchisi kafolat va uchinchisi rivojlanishni tezlashtirish. Ya'niki
o'sha tadbirkorlik faoliyatini tezroq amalga oshirish. Birinchi soddalashtirishga keladigan bo'lsa, aynan hozir aytib o'tganingizdek, 14 mingta me'yoriy hujjatni o'qib chiqishni o'zi menimcha yillar davomida bo'lsa kerak, menimcha aynanki uni hali jismoniy misol uchun imkoniyati yo'q deb o'ylayman. 14 mingta. Va bundan tashqari yana bir tomoni soddalashtirish deganimizda faraz qilaylik, investorni jalb qilmoqchimiz. Investorni jalb qilib, mana O'zbekiston Respublikasida tadbirkorlik faoliyatiga katta yo'l ochib berilyapti. Biz-ku bilamiz, biz shuni ichida yuramiz, ko'ryapmiz. Vazirliklardagi hamma o'sha hali xodimlar bilishadi hamma narsani, lekin aynan investor uchun O'zbekistonga yangi kirib kelyapti. Mana tadbirkor borib investorni jalb qilmoqchi. Bo'lsa agarda shu holatda nima deb aytadi investor? 14 mingta me'yoriy hujjatni o'rganib chiqamanman, keyin aytaman deb aytmaydi-ku. Albattaki o'sha kodeks bo'lsa agarda o'sha kafolati bo'ladi. U investor ertaga bu yerga kelib o'sha pul mablag'ini tiksa, shu biznes qilsa agarda bu albattaki yaxshi natijaga beradi deb o'ylayman kodeksda. Bundan tashqari o'sha soddalashtirish deganda vaqt yutish, o'sha vaqt yutishki o'sha tadbirkor faraz qilaylik yangi tadbirkor ochdi. Bir tadbirkorlik yo'nalishi kichik biznes sohasini ochdi. Do'kon bo'ladimi yoki bu ishlab chiqarish bo'ladimi? Ochdi-da, ochgandan keyin u bir vaqtni o'zida ham huquqshunos, ham iqtisodchi, ham bankir, ham soliqchi, juda ko'p. Hozir va akani kakras shu anaqa bo'yicha energetika vazirligidagi akani gaplariga qo'shimcha qilib aytmoqchi edim. 500 dan ortiq me'yoriy hujjat bor deb aytdilar-da. Tadbirkorlik faoliyatida oladigan bo'lsak, o'ziga nima deydi? Baravariga o'zida bo'ynida turgan hujjatni o'zi me'yoriy hujjat 14 mingta ekan. Bundan tashqari, albattaki energetika vazirligida me'yoriy hujjatini bilishi shart. Bilish kerak u narsani ertaga faoliyati davomida un bilan to'qnash keladi. Bank tizimini o'sha yo'nalishi bo'yicha qancha me'yoriy hujjat bor ekan. Agarda uni sarhisobini qilib chiqadigan bo'lsa, bu juda ko'payib ketadi. O'sha eng kodeksni yaxshi tomoni ham shunday iboratki, o'sha hamma shu me'yoriy hujjatlarni birlashtirgan holda shu kodeksda ko'rsatilsa, ma'lumki, o'sha tadbirkorga ham osonroq bo'ladi, tezroq bo'ladi, rivojlanishi ham tezroq bo'ladi. U undan ko'ra hali o'zingiz aytib o'tganingizdek, qo'shimcha ishchi o'rin yaratish, qo'shimcha biznesni kengaytirish, balkim boshqa ishlari bo'yicha shug'ullangani ma'qul deb hisoblayman. Bundan tashqari keyin o'sha rivojlanish deydigan bo'lsa, agarda tadbirkorlikda juda ko'p to'qnash kelyotganda, hali o'sha vazirliklarga borganda bir marotabada ishi bitmasligi mumkin. Balkim shu kodeks bilan shunaqangi umumiylashtirilgan holatda ko'rsatilarki, bu bir deganda hamma biladi. Ya'niki qonun ustuvorligini kuchaytirish. Qonun ustuvorligini kuchaytirilsa, menimcha hamma bu narsadan hali manfaatdor bo'ladiki, jamiyatda qonun ustuvor bo'lsa, agarda haligi tadbirkorimiz ham kelib ko'targan masalalarida Oliy sudning qarori turibdi deb aytayotdilar o'zlarida, lekin Oliy sudning qarorini yana bir marta uni qaytadan menimcha ko'rib chiqilishi bu noto'g'ri. Xuddi shunaqa hali bu kodeksni chiqishi qonun. Men o'zimni tajribamda shunaqa narsaga duch kelganmanki, qaysi kodeksligini aytmayman, qaysi vazirlikka tegishliligini ham aytmayman, chunki hali noto'g'ri bo'lib qoladi, chunki bu hali o'tilgan etap deymiz. Shunaqa narsa bo'lganki, o'sha me'yoriy hujjatni aytib turib shu vazirlikka borganimizda, aka, bizda kodeks bor. Bu kodeks bo'yicha qonun bilan belgilangan deganda, menda me'yoriy hujjat bor. Mana degan joyida o'sha vazirlik tomonidan to'g'ri bitdi. Bu to'g'ri. Ular aytib o'tayotganlik, bizda qonun bilan belgilangan tartib bor deb aytishgan edi o'sha mahalda. Ya'niki, haqiqatda me'yoriy hujjatdan ko'ra qonun ustuvor. Qonun kuchliroq. Ya'niki, hozirgi kunda o'sha tadbirkorni manfaatlari bu nafaqat men o'ylaymanki, tadbirkor uchun, aynan vazirliklar uchun ham zo'r bir taklif bo'ladi bu kodeksni ishlab chiqilishi. O'sha qonun bilan belgilangan hamma o'sha anaqalarni shunga qo'shilsa-da, shunda tadbirkor ham borib, men qonun bilan belgilangan kodeksdagi modda bo'yicha aynan mana mana shu narsani so'rayapman deb aitsa, menimcha to'g'riroq bo'ladi. Faqat bitta iltimos bo'ladi, shu
Adliya vazirligidan kelgan akamiz aytib o'tdilar, ziddiyatlar bor, haqiqatda bor. Hozir ishlab chiqilgandan keyin ham kamchilik bo'ladi, baribir kamchiliksiz bo'lishi mumkin emas, kamchilik bo'ladi. Faqatgina shu kodeksda o'zgartirish kiritishni qanaqadir bir tezlashtirilgan bir hali mana xorijiy mamlakatlarning tajribasidan ham ko'rdik deb aytamiz. Shunda 2 yilga qo'yiladi davomiz. Agarda tadbirkorlik sohasida bu aynan modda yoki o'sha ishlash kerak bo'lgan me'yoriy o'sha yo'nalish ishlamasa, uni o'zgartirishni tezroq, ya'niki biz bilamizki, kodeksga o'zgartirish kiritish juda qiyin. Qiyin. Juda qiyin va bir qancha vaqt talab qiladi. Shuni soddalashtirilganroq, tezroq amalga oshiriladigan bir varianti bo'lsa, chunki o'sha kamchiliklar, o'sha ish davomida kelib chiqadigan kamchiliklarni tezroq bartaraf qilish imkoniyati bo'lardi. Rahmat iltimosimiz. Rahmat Faruq aka, mana hozir sizni masalalaringiz bo'yicha investorlar to'g'risida aytib o'tdingiz. Mana biz ishtirokchilarimizga vazirlik idoralariga ham aytib o'taman. Investorlar bilan bog'liq masala bo'yicha bu investitsiya kodeksini ishlab chiqishni biz saylovoldi dasturimizda qo'yganmiz. Bu tadbirkorlik kodeksi alohida masala. Investitsiya kodeksi alohida masala. Chunki investitsiya kodeksini ishlab chiqish bilan bog'liq bo'lgan masalalarni biz muhokama qilganimizda bu investor o'ziga bevosita taalluqli bo'lgan 100 dan oshiq hujjatlar bor ekan. Qonunlar ko'p ekan. U qonunlarni unifikatsiya qilish va ularni soddalashtirish haqiqatda biz investor huquqlarini kafolatlaydigan bizda O'zbekistonda investitsiya kodeksi bor deydigan bo'lsak, biz investorlarni jalb qilishimizda bu juda ham katta bu asos bo'ladi, qonuniy asos bo'ladi. Aytib o'tganingizdek, agar u kodeks bo'ladigan bo'lsa, uni hadib o'zgaruvchan xususiyatga ega bo'lgan hujjat emas. O'zgaruvchan xususiyatga ega bo'lgan hujjat bo'ladigan bo'lsa, investor albatta ishonmaydi. Shuning uchun bizning maqsadimiz aynan o'sha o'zgaruvchan xususiyatga ega bo'lmagan barqaror qonunni yaratish, hujjatni yaratish va O'zbekistonda investorlar va tadbirkorlar faoliyatini erkinligini kafolatlashga qaratilgan. Farhod aka, katta rahmat sizga. Rahmat. Endi yana bizdan so'z so'rayotganlar bor. Moliya vazirligi bizda onlayn qatnashyaptimi? Moliya vazirligi. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'zingizni tanishtirib, marhamat. Men Jasur Bo'riyevman, boshqaruv boshlig'i Moliya vazirligida. Mani taklifim bor edi kodeksda. Hozirgi amaliyotda shunaqa narsa borki, birmuncha qiyinroq tadbirkorlik subyektlarini toifasini belgilash, belgilab olish qiyinroq. Har bir qaror loyiha qarorlarda har xilcha keladi. Qaysi qarorda ish o'rinlariga qarab, qaysi qarorlarda uni aborotiga qarab belgilanadi. Lekin ushbu kodeksda bizning taklifimiz endi bu tadbirkorliklarni subyektlarini imminent toifalarini belgilab kiritish. Misol uchun kichik biznes subyektlari, kichik tadbirkorlar kimlar, o'rta tadbirkorlar kimlar, yirik tadbirkorlar kimlar. Buni belgilab kiritish, abzatini belgilab kiritish taklifini beramiz. So'z so'raganim ham o'sha masalada. Jasur aka, katta rahmat. Mana hozir biz ham bu keyingi qismimizda bu masala bor edi. Tadbirkorlikka o'sha toifalari, mezonlarini belgilash masalasi, ya'ni biz kichik korxona deymiz, mikrofirma deymiz, o'rta korxona degan tushuncha kirib kelishi boshladi prezidentimiz tashabbuslari bilan. Hali buni alohida normasi belgilanmagan. Bundan tashqari yirik korxonalarimiz bor. Endi bu nimaga bog'liq? Bizi tahlillarimizga ko'ra yetib o'tganingizdek, ish o'rinlariga qarab belgilanishi bu shu kundagi amaliyotimizda bor. Bundan tashqari ayrim yo'nalishlarda ishlab chiqarish hajmlariga ham qaraladi-da. Endi bizdan yana bitta taklifimiz borki, bu hali jamoatchilik bilan vazirlik idoralari bilan albatta buni maslahatlashamiz. U faoliyat yuritgan muddatiga qarab ham korxonalarning statusini belgilash kerak deb o'ylaymiz. Chunki u muayyan vaqt davomida faoliyat yuritgandan keyin yetarli tajribaga ega bo'ladi. U kichkina korxona emas. Misol uchun u yosh, misol uchun yoshi katta odammi, misol uchun qanaqadir o'sha fikr yuritishiga qarab turib yoki bo'lmasa umuman o'zini tutishiga qarab turib biz unga baho bera olmaymiz yosh bola degan narsani-da bu solishtirganimizda-da. Biz muayyan vaqt davomida u faoliyatini yurg'izdimi, demak u kichik korxona emas. U o'rta korxona bo'lishi mumkin, yirik korxonaga o'zini da'vogarligini qilish mumkin masala. Endi yana bir masala shundaki, bizda
hozirgi kunda kichik korxonalarga, mikrofirmalarga, kichik biznes subyektlariga yaratilayotgan imtiyozlarni ko'pligi natijasida yoki erkinliklarni ko'proq berilishi natijasida har bir tadbirkorlik subyekti o'zini faoliyatini kichik korxona sifatida yuritishga manfaatdor. Bu xohlaymizmi, xohlamaymizmi? Bugun kundagi amaliyotdagi bor narsa. Endi bizda mani fikrimcha, bu mani shaxsiy fikrim, biz qanchalik darajada korxonani kattalashtirgan sari, o'rta korxonaga o'tadimi, yirik korxonaga o'tgan sari, unga biz o'sha imkoniyatlarni kengaytirib berishimiz kerak. Korxona kichik korxona sifatida faoliyat yuritishdan manfaatdor bo'lish kerak emas. Korxona o'rta korxonaga o'tishdan manfaatdor bo'lish kerak. Korxona yiriklashishdan manfaatdor bo'lish kerak. Shu nuqtai nazardan bizni takliflarimiz ham shunga qaratib kelinyapti. Chunki bugun korxonani ochadi, ertaga yopadi, ertaga yana boshqasini ochadi va mana shunaqa korxonalarni sonini ko'paytirib yurganimiz bilan lekin sifati bo'lmasligi holatlari bo'ladi. Rahmat, Jasur aka. Axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarni rivojlantirish vazirligidan. Bugun sizlarni vazirligi biz taklif qilganimizning maqsadi shuki, kuni kecha prezidentimiz selektor o'tkazganda aytdilarki, o'sha rivojlanish uchun bizni raqamlashtirishni baribir ta'minlashimiz kerak. Hozir ko'proq tadbirkorlarimiz o'zini faoliyatini kabinetida o'tirib bajarish kerak. Uni yugurib vaqtini sarflash kerak emas, yoki yurkiraga pulini ishlatish kerak emas, yoki transport xarajatlariga ketish kerak emas. U tadbirkorning vaqti pul. Tadbirkorning vaqti pul. Shuning uchun biz tadbirkorning vaqtini iqtisod qilish uchun, unga yanada yordam ko'rsatish uchun axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarni rivojlantirish vazirligi tomonidan bugungi kunda qanday ishlar amalga oshirilyapti? Endi aynan amalga oshiriladigan ishlar birinchisi raqamlashtirish borasida, ikkinchisi internet tarmog'ini chekka hududlarimizga yetkazish masalasida va internet tezligini oshirish hamda internetni narxini kamaytirish borasida qanaqangi ishlar amalga oshirilyapti? Shu bo'yicha bizga ma'lumot bersangiz, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli press-klub ishtirokchilari. Albatta, buni prezidentimiz tashabbuslari bilan bizning sohada ham ko'p ishlar amalga oshirilgan. Birinchi albatta internet tezligi to'xtab o'tadigan bo'lsa, xabarlar borki, bugungi kunda nafaqat mobil operatorlar balki internet provayderlar soni ham yilga oshib bormoqda. Buni ochiq statistikasini bizning veb saytimizda ham bemalol yoritib ochiq darsda ko'rsatib o'tilgan. Hamda ularning orasida o'zgacha ham ochiq raqobat bo'lmoqda. Siz aytib o'tganingizdek, tariflar, ya'ni internet narxiga bog'lansak, bugungi kunda ular ochiq internet tarifini yoki internet trafiklarini narxini tushirmagan bo'lsa ham, lekin o'sha summaga, o'sha miqdorga internet trafik hajmini ko'paytirib bermoqda. Shuningdek, sohamizda hurmatli prezidentimiz tashabbuslari bilan IT park markazi ochilgan. Bugungi kunda uni rezidentlar soni kundan kunga ko'payib bormoqda va xabarlar borki, nafaqat Toshkentda, balki topshiriq bo'yicha respublikaning barcha viloyatlarida ochilib kelmoqda. Bu markazimizga rezident bo'lgan fuqaro tadbirkorlarimiz bugungi kunda eng katta imtiyozlardan biri bu soliq imtiyoziga ega va kimdan kimda qiziqishi bo'lsa, marhamat mana shu IT parkga murojaat qilsa, o'tta mutaxassislarimiz nafaqat bu imtiyozdan balki barcha qo'shimcha yaratilgan imtiyozlarni ochiq, oydin va konsultatsiya berishga tayyor. Rahmat. Endi tadbirkorlik sohasiga baribir hamma qilinayotgan ish O'zbekistonda o'sha raqamlashtirish, jadallashtirishga qaratilgan. Sizlarning vazirligingizlar bu tadbirkorlik kodeksini ishlab chiqishga munosabati qanday va qaysi normalarni bu tadbirkorlik kodeksiga joylashtirsak bo'ladi? Aynan shu axborot texnologiyalari bilan, kommunikatsiyalar bilan bog'liq bo'lgan masalalar. Rahmat savolingiz uchun. Albatta, bizning vazirlik bugungi mazkur kodeksi ijobiy munosabat bildiradi va biz shuni tarafdorimizki, mana yuridik vazirlik, adliya vazirligi huzurida Davlat xizmatlari agentligi tomonidan
yıldan yılga xizmatlar soni oshib bormoqda va o'ylaymanki kelajakda nafaqat mana shu hozirgi kunda 3-4 ta vazirlik faol bo'layotgan bo'lsa, o'zini xizmatlarini onlayn tarzda ko'rsatib borishini balki barcha vazirlik idoralari shu onlayn tarzda o'zini xizmatlarini ko'rsatib borsa, shu agentlik tomonidan shuningdek zam vazirlik o'zini vakolat doirasida barcha ishlarni ijobiy yoki konsultatsiya tarzida yordam berishga tayyor. Rahmat. Qurilish vazirligidan bugun vakillar taklif qilingan. Marhamat. Qurilish vazirligini munosabati qanday? Aynan tadbirkorlik kodeksini qabul qilishga. Bu endi baribir tadbirkorlarni asosiy faoliyati taklif qilganligimizni sabab shundaki, tadbirkorlarimizni ko'pchilik qismi obyekt quradi, bino quradi, qurilish bilan baribir ishi tushadi. Shu uchun bu kodeksda buni mustahkamlab qo'yadigan bo'lsak, qanaqadir tadbirkorlarimizga yordam berish yo'nalishlarini belgilaydigan bo'lsak, bu albatta tadbirkorlarimizni ishini yengillashtirishga xizmat qiladi. Shu uchun aynan qurilish vazirligini munosabatini agar bildirsangiz, marhamat. Munosabatimiz ijobiy. Endi bu yerda aytildi, vaqti keldi. Shunaqa gaplar bo'ldi-da, vaqti keldi. Bunaqa kodeksni joriy etishga deb vaqti kelmadi, biz kechikdik. Ruscha aytganda, ish vchera bo'lish kerak edi bu kodeks. Endi bir yaş qadamlar qo'yilibdi, loyihasi tayyorlanibdi, mana partiyalar tashabbusi bilan. Buni vazirlikdan hozir taklif kutmasdan, oldindan taklif kutmasdan tezroq buni yuborish kerak. Jamoatchilik muhokamasiga ham qo'yish kerak. Har kim o'shanda oson bo'ladi taklif berishda hamda, chunki uzak bor, uzak. O'shani keyin hali qilish, ko'paytirish, narasit qilish o'zining yo'li bilan bo'ladi. Keyin bu jarayonni ham juda tezlashtirish kerak emas. Sababi sifatsiz hujjat chiqadi. Mana misol uchun ekologiya kodeksini qonunchilik palatasining o'zida ishlab chiqildi loyihasi. Mana adashmasam bir 4 martada yubordi vazirliklarga. Qayta yuboryapti-da, hujjat takomillashyapti. Masalan, bir marta yuborib, buni nomiga xo'ja ko'rsang yuborib, mana bo'ldi, muhokama qildik, takliflarni oldik, davay tasdiqlaymiz degan harakat qilmaslik kerak edi. Shularga rahmat. Shoshgan yo'q. 4 marta, 5 marta, 4 marta yubordi muhokamaga. Bu kodeksga ham shunaqa munosabat bo'lish kerak. Keyin asosiy prinsiplari. Endi tadbirkorlar bir tomondan to'g'ri talab qo'yapti, hamma narsani o'sha yerda ko'raylik o'sha kodeksda deb, lekin bu fiziki mumkin emas. Sababi bitta hujjatda, mana masalan bizda shartsozlik o'zimizda ham kodeksimiz bor. Hozir yangi tahriri qonunchilik palatasida tasdiqlanib, o'zi yuqori palataga o'tdi, Oliy majlisda. Biz harakat qildik, ko'p narsani kiritishga yo'ldi-da. Hattoki mana kunlarni ham belgilab, muddatlarni, narxini ham belgilab, biligi bazaviy hisoblash miqdoriga bog'lab. Lekin bu nima deydi? Bu muammoni yechmaydi, sababi mana bizani shenqa normalarimiz, shartsozlik normalari qoidalari deydi, 500 dan ziyodda. Biz uni kodeksga tiqa olmaymiz ku shartsozlik kodeksga. Xohlaymizmi yo'qmi havola bo'ladi. Lekin mana bu umumiy gapdan qochish kerak. Mana Adliya vazirligining vakili o'tiribdi. Qonunchilikda belgilangan tartibda amalga oshiriladi qaysidir jarayon debdi. U narsadan qochish kerak. Iloji bo'lsa havola aniq bo'lish kerak. Konkret aniq. Qaysi qonunga, qaysi moddaga yoki mana bu qonun osti hujjatlariga ham havola qilayotganda buni aniq ko'rsatish kerak. Chunki qonunchilikda belgilangan tartibda amalga oshiriladi degan so'z umumiy so'z, hali ruscha aytganda, keyin ishi vetrov poli bo'ladi-da uni qaysi qonunda? Uzr, qaysi hujjatda? Endi asosiy prinsiplar tadbir bu kodeksda menimcha birinchi navbatda mulkni daxlsiz sizga, ikkinchi navbatda kafolat tadbirkorlik faoliyatini erkinligi, chunki hokim bobolarimiz shunaqa ayrimlarni odati borda, sen yo'q, bu tadbir bu tur bilan emas, sen bu tur bilan shug'ullanasan deb, bu faoliyat turi bilan deb. Bunaqa narsaga kategoriyasi kechik qo'yish kerak. Tadbirkorning manfaatini himoya qilish masalalari, mana shu asosiy prinsiplar bo'lsa maqsadga muvofiq bo'lardi. Biz albatta ishtirok etamiz bunda, juda yaqindan ishtirok etamiz. Ma'qullaymiz qadamlarni. Rahmat. Keyin marhamat joyingizga kelib olishingiz mumkin. Keyin Transport vazirligidan bizda ishtirok etyaptimi onlayn? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum.
Boshqarma boshlig'i Gafarov Sardorman. Hozir aynan hozir vazirliklarni munosabatini olishimiz kerak. Biz bu tadbirkorlik kodeksini ishlab chiqish yo'nalishida nima uchun munosabat? Endi transport vazirligini nimaga taklif qildiki? Transport sohasi ham erkinlashtirish boshlandi. Bu ko'plab o'sha monopol transport sohalari o'sha tadbirkorlik subyektlariga investorlarga berish masalasi boshlandi. Aynan shu transport sohasini O'zbekistonda rivojlantirish, buni sifatini oshirish bo'yicha tadbirkorlik kodeksini ishlab chiqishga aynan sizlarni takliflaringiz nimadan iborat? Marhamat. Rahmat. Biz hozir mana hammaga ma'lum transport sohasida ham anchagina kattagina ishlar qilinyapti. Ya'ni bu asosiy qaratilgan tadbirkorlarga qaratilgan masala, ya'ni shu ruxsat beruvchi hujjatlarini olishda yengilliklar yaratish, ya'ni shu onlayn tarzda shaxsi ishtiroksiz, ya'ni korrupsiyaga holatlarni oldini olish shartlarida mana shu narsalarga katta urg'ular berilyapti. Bir nechta hujjatlar qabul qilindi. Mana hozirda ma'lumot uchun aytaman, biz transport to'g'risidagi yagona qonunni ham ishlab chiqdik. Mana hozir Oliy Majlisda birinchi o'qishdan o'tdi, ikkinchi o'qishga tayyorgarlik ketyapti. Muhokamasi keng olib borilyapti. Bu qonunni ham biz uzoq muddat davomida ishlab chiqdik. Ya'ni bizda hozirgi kunda davlatimizda o'zi qonunlarimiz bor, avtomobil transporti to'g'risidagi, temir yo'l transporti to'g'risidagi va havo kodeksimiz bor, lekin bularni hammasini integratsiya qiladigan, hammasini bir-biriga bog'laydigan qonunimiz mavjud emas edi. Hozir shu qonun bilan biz hammasini asosiy maqsad integratsiyalash va shu huquq turlarini, huquqlarini, majburiyatlarini aniq belgilash, shu jumladan значит ba'zi bir qonunchiligi hozir mana o'zimizni hayotiy tajribamizda yangi tushunchalar kirib kelyapti. Mana motoroller degan, boshqa degan bir transportlar turlari, yangi turlari kirib kelyapti. Keyin mana aviatsiyada biznes aviatsiya degan tushunchalarimiz kirib kelyapti. Shu bilan birga haqiqatda to'g'ri aytib o'tdingiz. Biz transport vazirligi bu kodeksni ishlab chiqishini ma'qullaymiz. Yaxshi fikr. Men o'zim yurist sifatida ham aytaman, joyi kelganda shu chet el kompaniyalari boshqalar bilan ko'pgina uchrashuvlar bo'lyapti, ya'ni ularni bizni bozorimizga jalb qilish masalalarida va ko'pgina qiyinchiliklarga duch kelamiz. Sababi albatta u kirib kelayotgan qanaqadir kompaniya u o'z navbatida bizni davlatimizni qonunchiligini o'rganib chiqishdan boshlaydi ishni. Va u qonunchiligimizda juda ko'p tadbirkorlarga oid qonunlar bo'lgani uchun ko'p vaqt sarflashadi va ba'zi bir joylarida shuni yuristlarni tili bilan aytganda oq dog'lar deymiz, qolib ketgan havolaki normalar deymiz, ba'zi bir joylarda ayrim nomini mutanosibliklar ham mavjud bo'lib qoladi. Shunga albatta agar bu yagona bir kodeks bo'lib shakllantirilib, tasdiqlanib ertaga amaliyotda tatbiq etilsa, bu albatta juda qulay, yengillik bo'ladi. Ayniqsa biz yuristlarga bu narsa juda qulay bo'ladi. O'zimni fikrimdan kelib chiqib aytadigan bo'lsak, albatta biz birinchi o'rinda mana hozir mendan oldin ham aytib o'tishdi, chet davlatlarini ham ko'p nimalarini o'rganamiz, tajribalarini. Birinchi navbatda albatta mulkki daxlsizligiga urg'uni berish kerak bo'ladi. Shu bilan birga asosiy urg'uni, ya'ni mana biz ko'p o'rganib qolganmiz, shu aytganingizdek monopoliya boshqa, ya'ni tadbirkorga qo'pol qilib aytganda haligi biz diktovka qilishimiz kerak emasdi, ya'ni biz xizmat ko'rsatadigan tashkilotlar, vazirlik tashkilotlar bo'ladigan bo'lsa aynan xizmatni ko'rsatish kerak, ya'ni u biz uni bozorini, uni nimasini olish uchun ishonchini qozonishga bizi davlat tomonidan harakat bo'lishi kerak. Ko'proq urg'uni shunga berish kerakdi, aksincha emas balkim. Shu mana boya aytib o'tdinglar, UzAvto Motors masalasida ham mana har birimiz davlat organining xodimidan tashqari fuqaro shaxsamiz. Biz ham shu mahsulotni iste'mol qilamiz, tadbirkor ishlab chiqilgan. Albatta bizani ham shu shaxs sifatida ham huquqlarini mustahkamlab, haligi bozorni erkin qilib, menimcha maqsadga muvofiq bo'ladi. Rahmat. Rahmat sizga kattakon. Hozir bizda Samarqand so'zga chiqmoqchi ekan. Marhamat. Samarqand viloyati Ilhom aka. Assalomu alaykum, hurmatli anjuman ishtirokchilari. Baxtiyor aka. Assalomu alaykum. Rahmat.
nasıl tadbir tashkil qilindi, eshitilyapti? Eshitilyapti. Baxtiyor aka, avvalona kodeksi biz saylovoldi dasturimizda ham ilgari surgandek xabaringiz bor. Biz ko'p tadbirkorlarimiz, saylovchilarimiz qo'llab-quvvatlashgandi. Mana vaqt soat keldiki, bugun muhokama qilyapmiz. Lekin bitta narsani iltimos qilardim, yuqoridan fikrlar aytildi, aytilgan bo'lsa ham yana bir bor aytib qo'ymoqchi edim. Mana hozir loyiha haqida gapiryapmiz. Loyihada juda ko'plab mana qism-qismlar haqida har bir tashkilot, vazirlik o'zlariga taalluqli joylar fikrlarini bildiryapti-da. Lekin juda ko'p tadbirkorlarimiz hozir biz ilgari surayotgan g'oya tashabbusimiz tadbirkorlik kodeksidan xabardor emas. Shuning uchun bir iltimos bo'lardi, menimcha foydadan xoli bo'lmaydi. Mana shu loyihani kengroq auditoriyada ko'proq tadbirkorlarimiz bilan muhokama qilsak, ulardan takliflarini olsak, mayli u o'rinlidir, o'rinsizdir, lekin ishchi guruhimizga taqdim qilib buni bir tahlil qiladigan bo'lsak, juda ham mukammal hujjat qabul qilinishiga bir hissamiz qo'shilgan bo'lardi. Bizning safimizda juda ko'p tadbirkorlar bor, transport sohasida ham, tibbiyot sohasida ham, boshqa sohalarda ham. Bular bugun bizdan ko'ra yaxshiroq bilishadiki, o'zlarining sohasidagi muammolarni. Men taklifim qisqacha shundan iborat bo'ldi, ishchi guruhni ishiga omad muvaffaqiyat tilayman. Rahmat. Rahmat Ilhom aka. Endi yana bir narsani aytmoqchiman. Bu tadbirkorlik kodeksini ishlab chiqish g'oyasi shakllangan vaqtda bu xorijda qanaqa, xorijdagi tajriba qanaqa masalalar o'rganib chiqildi. Masalan, Qozog'istonda bu tadbirkorlik kodeksi bor va boshqa davlatlarda, masalan, Yevropa davlatlarida, Koreyada, Yaponiyada hammasida bu tadbirkorlikka qo'llab-quvvatlaydigan o'sha tadbirkorlik kodeksi deydi, kommersiyaviy kodeks deydi. Bu yagona qo'llab-quvvatlovchi qonun hujjatlari bor. Buni natijasini u davlatlarning rivojlanishida ham biz ko'rishimiz mumkin-da, chunki u davlatlarning iqtisodiyotiga, o'zi aholisini jon boshiga to'g'ri keladigan o'sha yalpi ichki mahsulot hajmidan ham ko'rishimiz mumkin va boshqa ko'rsatkichlarni ham tahlil qilgan paytimizda bizni o'rnak oladigan, bizni baribir xohlaymizmi yo'qmi o'sha darajaga yetishni xohlaydigan elementlarimiz juda ham ko'p. Shuning uchun aynan bizda ham mana shu hujjatni ishlab chiqish masalasi zarurligini biz ishonchimiz ham komil bo'ldi. Buni jamoatchilik ham, tadbirkorlar ham, mana hozir vazirlik idoralarining ham fikrlarini eshitdik. Hamma buni qo'llab-quvvatlayapti. Demak, bugungi press-klubimiz demak bekorga besamar o'tmadi. Ya'ni hammamizni maqsadimiz bir, O'zbekistonda aholini turmush darajasini yaxshilash va O'zbekistonda tadbirkorlar uchun erkin qulay sharoitni yaratish va qonun bilan bu masalani mustahkamlash, kodeks bilan mustahkamlashga qaratilgan. Hurmatli UZD press klubi ishtirokchilari, bugungi press klubimizga taklif qilingan vakillar, vazirliklarning vakillari, tadbirkorlarimiz ham ko'p. Afsuski, vaqt nuqtai nazaridan hammaga so'z berish imkonimiz bo'lmadi. Biz bitta an'ana shakllangan UZD press klubida murojaatlar va takliflar reyestri shakllantiriladi. Murojaatlar va takliflar reyestriga o'zingizlarni murojaatingizlar yoki takliflaringizni sizlar taqdim qilishingiz mumkin. Buni albatta biz vazirlik idoralari bilan bu kodeksni ishlab chiqish jarayonida albatta buni hisobga olamiz, ko'rib chiqamiz, maslahatlashamiz va sizlarning fikringizlar bilan birga umumiy maqsad jamiyatni manfaati uchun xizmat qiladigan hujjat yaratishda biz tashabbuskor bo'lamiz. Hammalaringizning e'tiboringizlar uchun rahmat. Bugungi press klubda ishtirok etgan vazirlik idoralariga ishtiroki uchun avvalambor rahmat deyman va hozir so'zni berishga ulgurmaganimiz uchun men uzr so'rayman. Hammalaringizning e'tiboringlar uchun rahmat.